Sahabede. Rafa Baştan Popolan. rahatsız Popolan. Ticaretlaştırız. Boş mutakaslıyı eğer ruhsat verirseniz namzatan bitti bitti çakıramam. Merhaba, namzatı Zagit Fiyarış kesin. Zor koçum Ben zor fıkracağım. olmadı. Tayyarısında boşta uğramıza su baktı. Bir gün yazını pisa oldu. Bir gün yaz yazını mı O işte de anakayı niye? İsmail'e yazdım boşuna geldi. Ben telefonum ne kadar Zakit Feriz Süleymanovic. Bir tane namzatımız. İndir hafı ruhsat verirseniz ekranda. ya? Zakit Feriz Süleymanovic. Namzatımız. Hayır. Ekranda tuttular. Assalamu Selamünaleyküm. aleyküm. Siz inovatör rivojlanish vazirligi va hududiy boshqarmasiga inovatsion boshlig'i o'rinbosari O'ktam aka hamda saqafat tarixi boshqarmasining boshlig'i Karim Hojaklar suhbat qilamiz. Siz o'zingizni tanishtirib, nima uchun aynan shu lavozimga nomzodingizni topshirganingizni gapirib o'tsangiz, marhamat. Assalomu alaykum, o'g'lim bor. Ismim Zagit Feruz Süleymanovich. Navoiyda Anor Bank'ta savdo bo'lim boshlig'i sifatida ishlayman. Ben yönelik boyunca oldun hem şu kızıkışlarım bu arada şu mesela yangilikke kızıkıp o zaman birlikte o şey mıkıyosları kızıkıp internette de kızık yürürdüm. Yakında şu Argos adışmasam şu yönelik boyunca internette kızıkıp oldum. Bu arada bakalım. degan savol gapingizni sal tushunmadim o'zi. Siz bizlarni vazirlikni faoliyati bilan tanishmisiz? O'rganib chiqdingizmi? Innovatsion rivojlanish vazirligi nima faoliyatda shug'ullanadi? Qanaqa yo'nalish bo'yicha ishlaymiz? Strategiyamiz qanaqa ekan? Ha, yo'nalish bo'yicha shu ma'lumot olishga harakat qildim. O'sha internetdagi nimalardan keyin qarorlar bilan tanishib chiqdim. O'sha oxirgi bir hafta davomida topshirganimdan keyin. Oldin faqat shu yuzaki mana YouTube'da nimalar bor, demak ma'lumotlar bor yoki bo'lmasam internetda tanishganman, hujjatlashtirish yoki o'sha prinsiplari, keyin vazifalari o'sha vazirlikda ular bilan oxirgi bir hafta 4-5 kun ichida ma'lumotlarni oldim o'zimga. Innovatsiya degani nima? Tushunasiz. Ha. Endi o'zimni so'zim bilan tushuntirishga harakat qilaman, ruxsat bersangiz. Innovatsiya so'zi endi bizaga kak begona emas. Men endi oldin shu investitsiya, innovatsiya umuman bankda ishlaganmiz. Endi innovatsiyani so'zi qisqa tushuntirganda yangilik degan ma'nosi bo'ladi. To'liqroq tushuntirishga ko'rsak, innovatsiya masalan aholini turmush darajasini ijtimoiy iqtisodiy jihatdan yengillashtirish o'sha nima desam shu innovatsiya yangilik orqali aholini ijtimoiy iqtisodiy turmush darajasi yangilanadigan yangi g'oyani investitsiya desak bo'ladi. Suhbat ketmadi, kirib kelaveradi. Suhbatga kelmadi. O'tirib turing, o'tirib turing. Nariyat, nariyat. Turing, eshiting. Aytaram, aytaram. Marhamat, gapirib o'ring. Uzr. Ha, innovatsiya haqida so'radingiz. Shu yangilik deb tushuncha oldim o'zimga. Masalan, aholini turmush darajasini yaxshilash, o'sha yangi g'oyani demak amaliyotga qo'llanilishi ijtimoiy iqtisodiy
samara beradigan, aholini turmush darajasini yengillashtirishga qaratilgan bir yangi g'oyalar investitsiya innovatsiya kechirasiz hisoblanadi. Shunaqa qisqacha tushunchani oldim. Innovatsion loyihalar qanaqa turlarini bilasiz? Innovatsion nima desam, loyihalarni bizda kengroq amaliyotga kiritilayotgan 3 xil yo'nalishi bor ekan. Men endi o'zim tushuncham bilan tushuntirishga harakat qilaman. Masalan, innovatsion eshitganmiz, keyin o'sha startaplar birinchi tushuntirsam, startap loyihalari deydi. Startap loyihalari ham u ham investitsion innovatsion kechirasiz loyihaga kiradi. Masalan, u kichkinaroq miqyosda bo'lishi ham mumkin. Masalan, kattaroq miqyosda ham bo'lishi mumkin. Qachon o'sha aholini umuman jamiyatda mavjud muammolarni yechimiga yengillashtirishga qaratilgan bir innovatsion g'oya desak to'g'ri bo'ladi. Mavjud nima desam, oldindan bo'lib kelgan traditsionniy, demak, g'oyalar emas, yangi bir o'sha bir g'oyani takomillashtirish, shu orqali turmush darajani yaxshilashga qaratilgan g'oya. Startup loyihalari deb tushuncha oldim. Bu birinchisi, keyin misol tijoratlashtirish loyihalari bor. Bu buni tushuntirsam, masalan, ilmiy amaliy yo'nalish bo'yicha ilmiy amaliy, demak, masalan, olimlar kashf qilgan deylik, oddiyroq olimlar o'sha ilmiy institutlar kashf qilgan o'sha qishloq xo'jaligimi yoki sanoatmi yoki bo'lmasam boshqa yo'nalishda yangilik yaratilgan loyihani moliyalashtirish orqali o'shani nimani hayotga tatbiq etish desak tijoratlashtirish deb shu. Keyin savol beraman. O'z bankda ishlaganman deyapsiz. Bu bankda nima innovatsiyalar bo'lyapti oxirgi? Shu haqida qaysi loyihalarga yoki? Ha, innovatsion loyihalar bilan bog'lasak, banklarda hozir bitta yaxshi yo'nalish ketyapti. O'sha kreditlarni berilishi onlayn berilyapti. Bu aholiga oldingiga qaraganda bir necha barobar osonlik tug'diryapti. Ya'ni inson omili qatnashmayapti-da, kredit olishga odamlarga juda ham oson bo'lyapti. Men o'zim ishlagan banklarimda ham shu narsa bor edi. Shu masalan, bir necha daqiqalar ichida odamlar osongina kreditini o'zi inson omili ishtirok etmasdan qabul qilyapti va o'zini roziligi bilan hamma shartlarini ko'rib, hamma narsa nima deydi? Откровенно как shartlarni rozi bo'lib, keyin o'sha orqali kerak bo'lsa to'lovlarini ham shunaqa mukammallashtirilgan, ya'ni o'zini kartasi orqali yoki bo'lmasa bir nechta mobil priloženiyalar ilovalar orqali to'lash imkoniyatlari bor. Endi banklarda asosiy nima deydi, faoliyat kreditlashga bog'liq. Yoki bo'lmasa savol bo'ldi, rahmat. Kredit bilan lizingning nima farqi bor? Kredit demak, u ham qisqa yo uzoq muddatli ma'lum bir faoliyat maqsadli yoki maqsadsiz turlariga ajratilgan bo'ladi. Muddati 5 ta prinsipi bo'ladi, to'g'ri. Asosiy farqi nima kreditdan? Asosiy farqi lizingda ma'lum bir asbob uskuna yoki bir ko'chmas mulk olinadi birorta faoliyatni boshlash uchun. Unda ham muddatlilik, unda ham foizlilik tamoyillari bo'ladi 5 ta. Asosiy farq shuna deb o'ylayman, o'sha lizingda birinchisi o'sha maqsadlilik tamoyili asosiy bo'ladi, uskuna, asbob uskuna yoki texnika, texnologiya yoki ko'chmas mulk olinadi kredit mablag' hisobiga. Olinadi-yu, to'xtang. Kredit ham ko'chmas mulkka beriladi, lizing ham farqi nima asosiy? Nimadan farqlanadi kredit bilan? Klient uchun nima farqi bor mana? Podskazka ham beryapman. Klient uchun endi
Deylik uzoq muddatlilik farqlari bor, masalan, leasing. Kreditni olganda mol-mulk sizning nomingizda bo'ladi, leasingda leasing kompaniyasi nomida bo'ladi. Bu bitta farq. Farqlari ham bor. Bitta asosiy farq shu. Chislo pi nechiga teng? 3.14. Bolalar savollar, baxtiyor bering savol. Yo'q, nima yo'nalishda o'zi? Tijoratlashtirish, innovatsiyalar, tijoratlashtirish. Mana yaqinda shoss bo'lib o'tdi, nimaga erishildi asosiy? Ha, summitda nechta davlat keldi? Adashmasam 8 ta davlat ishtirokchi 3 ta nima deydi kuzatuvchi sifatida 11 ta davlat ishtirok etdi adashmasam. 14 ta. Ha, 14. Qaysi davlat bu yil uje kuzatuvchilikdan a'zolik qildi? Da, bizda hal bo'ldi shu. Eron adashmasam. Lekin Navoiy tumanida qaysi hududlar mana shu yil innovatsion hudud deb tuman qilib e'lon bo'ldi? Navoiyda men o'zim yashab turgan Karmana tumani, o'sha men ko'pincha shu yuram, o'sha ikki tomondan ham chegara hududda innovatsion tuman sifatida yozilgan, ko'rganmiz, shu keyin Qiziltepa tumani kiritilyapti ekan. Bu haqda yaqinda xabar topdim. Karmana va Qiziltepa. Ikkinchisi nima dedingiz? Qiziltepa. Karmanada amalga oshirayotgan loyihalardan xabaringiz bormi? Karmanadan xabarim bor. Endi hammasidan emas, o'sha bir nechta loyihalar amalga oshirilgan. Yo, xabaringiz yo'q bo'lsa xabarim yo'q deng, aldamang. Yo, endi o'qib o'sha kuzatganlarim bor edi, yozilgan. Bittasi. Xo'p. Masalan, bittasi bor. Mana bitta material bor ekan, o'sha hozir ismi kelmayapti. O'sha asosida masalan, o'g'it ishlab chiqarishdagi nimani bir martalik idishlarni tashkil qilingan, masalan, issiqxonalarga ishlatiladi. Vermikulit adashmasam. Vermikulit asosida bir martalik o'sha ishlab chiqarilgan idishlarni joriy qilish bor, shuni ko'rdim. Keyin masalan, men o'zim ham ochig'i yangilik bo'ldi, asalarini yangi turlarini kashf qildim. Yangi loyihalarni aytibsiz. Amalga oshirilayotgan loyihalarni aytaman, pul ajratilgan. Ozgina shu masofasi uzoqlik qildi, keyin banga endi shaharga nima qilib boshqa yo'nalishga o'tishga qaror qildim. Oldin ham bankda ishlagandim. Shuning uchun mana tijoratlashtirishga ishga kirsangiz, ishni nimadan boshlamoqchi bo'lasiz? Nima qilmoqchi bo'lasiz masalan? Navoiyda. Endi to'g'risi birinchi navbatda shu sohani bir ko'proq egallab o'rganmoqchiman bir ozgina muddatda. Bilmagan narsalarimiz ko'p-ku. Keyin mana shu oldingi yillarda va yangi amalga oshirilgan loyihalarni ichiga kirib, qo'shimcha loyihalar topib, shu yo'nalishda rivojlanishga harakat qilamiz-da. Men hozir bitta aniq yo'nalishni endi nima deydi, ichiga kirgandan keyin belgilab olamiz degan yo'lda turibmiz-da. Savolingizga o'zingizga ma'qulmi? Ko'rdingizmi? Ha, o'zingiz savollaringiz bormi? Bar asosiy ishlaydigan siz, biz bu yerda aniq qilamiz. O'zingiz ishlatib ko'rdingizmi, boshqa qildingizmi, o'zingizga ma'qulmi? Bir ish berib ko'rdingizmi aka qo'liga? Yo, yozuv, chizuv, boshqa? Jamol aka, xabaringiz bor. To'g'risi, banklar hamma rahbarlari bilan gaplashib, shu yaxshi kadrlar jo'natinglar deb mana Argosdan anovda jo'natgandim. Bu yigit ham shu topshirgan ekan. To'g'risi, men endi tanidim bu yigitni. Hali ish berib bir topshiriqlar berganimiz yo'q. Endi agar bugun hozir yana bitta nomzodimiz bor, shuni komissiya qaysini ma'qul deb topsa, qaysi nomzod bo'ladigan bo'lsa, shu agar suhbatdan o'tadigan bo'lsa, harakat qilamiz, topshiriq berib ishlarni bajartiramiz. Jamol aka. Do'stlar, rahmat. Men savolim yo'q. Yana bitta oxirgi mening savolim, qaysi xorijiy tillarni bilasiz?
Rus tili da gaplashib hujjatlashtirib bilaman, keyin ingliz tilida ham tushuncham bor, o'sha masalan yozuvlarni o'qib tushunishga rus tili ingliz tili asosan. Yo, menda savol yo'q, Indira opa, katta rahmat. Chaqirasiz, rahmat sizga. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Katta rahmat. Umarov Rustam G'ofirovli Indira opa mana suhbatga keldilar, ikkinchi nomzod. Umarov Rustam G'ofirovli. Salom. Siz innovatsion rivojlanish vazirligi nazoratida hududiy boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tajribalashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimini topshiribsiz. Markaziy apparatni boshqarma boshliqlari bilan suhbatlashadi. Siz o'zingizni tanishtirib, aynan shu lavozimga nima uchun topshirganingizni gapirib o'tsangiz, innovatsion rivojlanish vazirligi to'g'risida ma'lumot bormi? Nima faoliyat yuritadigan shu vazirlik? Gapirib o'ting, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Bu lavozimga o'zim nomzod sifatida ko'z tushim sababi innovatsiya vazirligi tashkil topganidan shu roliklarni, prezident tashriflarini ko'rganimda ulardagi yaratilgan sharoit, muhit, ularga yuklatilgan vazifalarni ko'rib o'zimda shunday lavozimlarda, shunday joylarda ishlash fikri orzuday tug'ilgan edi. Ularga yuklatilgan vazifalarim ajoyibligi shundaki, insonlarga og'irni yengil qiladigan g'oyalarni moliyalashtirishga, ularni rivojlantirishga e'tibor qaratiladi. O'zimda ish faoliyatimda ko'proq bu narsalarda qiyinchilik, qandaydir mashaqqat kabi qiyinchiliklar bo'lganda bu shunday qiyinchiliklari yaxshi g'oyalar bilan rivojlantirib ketish maqsadda odamni o'ziga tortadi. Innovatsiya degani nima deb tushunasiz? So'zlarni gapirib o'tib, yuqori tarafga. Eshitilmay qoldi. Innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? O'zingiz so'zlaringizdan gapirib o'ting, misollarni keltiring. Innovatsiya bu yangilash, yangi g'oya, ixtiro degan so'zlarni bildiradi. Bu misol uchun bu har qanday sohalarda bo'lishi mumkin. Xo'p, ilm fanda, qishloq xo'jaligida, shaxsiy yashash kundalik sharoitda oddiy nima deyish mumkin? Qishloq xo'jaligini misol qiladigan bo'lsak, yangilanishdi bas. Masalan, kitob, yangi kitob chiqardi maktabda o'qituvchi. U innovatsiya, yangilandi kitob. Innovatsiya bo'lib chiqadimi yo'qmi? Faqat kitobni o'zi chiqishi innovatsiya hisoblanmaydi. Bunga qandaydir o'zgartirish, xaridorni o'ziga jalb qiladigan nimadir bilan birga qo'shib chiqarish, unsur bilan birga, jism bilan yoki birgalikda qo'shib shu o'ziga jalb qiladigan savol eshitilmay qoldi, Indira opa. Mayli, boshqa savol. Qarang, kredit bilan lizingning nima farqi bor? Kredit bilan lizing farqi ikkalasi ham bo'lib to'lash bu
Moliyaviy qarz to'lanadi. Nima deysiz? Kreditlash ham lizing ham moliyaviy qarz hisoblanadi. Lizingda mahsulot olinadi. Kreditda mablag' olinadi. В принципе, да. Так, хоп, мана, солиқ тежилгансиз. Даромад қана ҳисобланади? Daromad ma'lum bir shaxsni yillik daromadlarni hisoblab chiqishdan mehnatga haq to'lash fondidagi mulkiy daromadlar, moddiy naf tarzidagi daromadlar, boshqa daromadlar shular hisobga olib turib belgilangan shaklda daromadga tortiladi. Shos bo'libotdi yaqinda. Nima bo'ldi? Shosda nimaga erishildi? Necha davlat keldi? Endi ham nima? Eshitib vaqtmi? Mana shohobaga. Samarqandda shosda. Bunda oz davlat soni toshni yodimda qolmabdi. Pokiston, Iran, Rossiya, Xitoy. Yo'q, bu nima? Xo'p, tushundim. Mana yangi davlat qo'shildi. Qaysi davlat qo'shildi? O'zbekistonga kelganda shosga Hindiston qo'shildi. Texnologiya transferi deganda nima tushunasiz? Keyingi savol. Mana hozir ishlab chiqish faoliyatingizda mahallalar drayverlarni aniqlab tadbirkorlik rivojlanish shobasi bosh mutaxassisi. Mana bu yerda ishlagan tuman Navbahor tumanida nima drayver bor ekan? Nasota nima drayver bo'lgan? Shu paytda asosiy drayverlar nima? Men ishlayotgan tumanda Navbahor tumanida drayver soha bu ishlab chiqarish va qishloq xo'jalik sohasi ishlab chiqarishda bu vinochilik keyin nima savollaringiz bormi? Yo, Indira opa, men savollarim yo'q. Rahmat. Suhbat natijasi e'lon qilinsa, rahmat suhbat uchun. Qolganlarchi shahobada? Indira opa, faqat bu o'sha bosh mutaxassisga bitta nomzod bo'yi aytib o'tganimda, keyin yana ikkita nomzodimiz vazirlikka topshirgan nomzodlar ham tashqarida turibdi, agar ruxsat bersangiz ular ham kirmoqchi, agar ruxsat bersangiz. Ha, o'sha sizlarni boshqarma. Bo'ldi, Navoiy bilan suhbat tugadi. Keyingi vatan lavozimiga suhbatda boshlaymiz. Hududlar innovatsiya rivojlanish boshqarmasi bosh mutaxassisi lavozimiga. Bizaga kelgan. Yo'q, yo'qda. Yo'q, Navoiyga kelgan. Bu yoqqa kelgan. Ha, betga kelgan. Bo'lgan. Bo'lgan, to'g'rimi sizniki? Yo'q, bizada turishibdi. Bizada Navoiyda turishdi, hozir tashqarida turishdi shahrimga. Siz bo'lmaydi, ancha. Sizlarga tegdi. Yaxshi. Ha, shohob aka, birinchisi ancha yaxshi. Ha, biologiya. Indira opa? Mana tutib. Ikkita odamni vaqtim ikki manis ayo ikkita ekan haqiqatdan. Urinov Jahongir i Toshtemirov Ulug'bek. Kim kirvapti? Kim chaqirdingiz? Ha, Toshtemirov Ulug'bek birinchi kirib keldi mana. Ulug'bek tezlashtiring. Kim? Bu da anaqaga markaziy apparatga ministerstvo hududiy innovatsiya rivojlanish boshqarmasi Fazliddinlar bosh mutaxassis. Indira opa yetib keldi, Toshtemirov Ulug'bek Rajabovich. Keling. Sog' bo'ling.
Selam. Tak, hozir kim bor kirdilar? Boshdemirov Ulug'bek Rajabovich. Хорошо. Assalomu alaykum. Hududiy innovatsiya rivojlanish boshqarmasiga bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingizni topshirgansiz. Hozir markaziy apparati boshqarma boshqaruvlari sizdan suhbatlashadi. Qisqa o'zingizni tanishtirib, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tib, aynan shu vazirlikni shu lavozimni tanlagan, ne uchun tanladingiz, shuni gapirib o'ting. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Men ismim Toshdemirov Ulug'bek Rajabovich. 1988-yilda tug'ilganman, Navoiy viloyati Nurota tumanida. Ma'lumotim oliy. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasi Navoiy viloyati Konvex tuman bo'limi qishloq xo'jaligi mo'ljallangan suv resurslari va yerlardan foydalanishni nazorat qilish shubasi katta inspektor bo'lib ishlayman. Hozirgi kunda ish jarayonimda suvlardan foydalanishni, qishloq xo'jaligi suvlardan foydalanishni, oqilona foydalanishni tadbirkorlardan foydalanish ustidan nazorat qilib boraman. Oqilona va to'g'ri foydalanishda. Xo'p, innovatsiya rivojlanish vazirligi faoliyati bilan tanishdingizmi? Nima uchun shu vazirlikka topshirdingiz? Asosan nima yoki biror vakansiya chiqib qolgan uchun topshirdingiz? Nima uchun ish faoliyatingiz alishtirmoqchisiz? Hozirgi kunda bu innovatsiya vazirligiga topshirishimiz maqsadi o'zimda bu yangilanish anaqalarini bir sinab ko'rmoqchi bo'lyapman o'zimni. Shu uchun topshirdim. Faoliyatni tanishgan bo'lsangiz, shu gapni ozgincha gapirib o'ting, innovatsiya rivojlanish vazirligi nimadan qaysi yo'nalishda ishlaydi i hamda yaqinda ikkita tuman innovatsion tuman deb e'lon bo'ldi. Navoiy viloyatida qaysi tumanlar innovatsion tuman deb e'lon bo'lgan i u yerda amalga oshirilayotgan ishlardan xabar bo'lsangiz, shuni ham gapirib o'tsangiz, o'zingiz ko'rib eshitganlaringiz. Innovatsion vazirligi sohasida, hozir innovatsiya sohasida ko'pgina yangiliklar, ko'pgina o'zgarishlar, masalan, qishloq xo'jaligida ham ko'pgina o'zgarishlar, yangilanishlar bo'ldi. Buni olib qarasak, masalan, tomchilar sug'orish, yomg'irlar sug'orish jarayonlari olib borildi. Innovatsiya tuman deb olingani hozirgi kunda Karmana tumani bilan Qiziltepa tumani innovatsiya tumani deb olindi. Bu bo'yicha ko'pgina ishlar amalga oshirildi. Kichik-kichik tadbirkorlik subyektlari ochilib, kichik ishlab chiqarish korxonalari ochila boshladi. Ulug'bek Hozir mana siz hozir siz aytdingiz suvlarni nazorat qilish, uni oqilona foydalanish, ularda shu narsalarni nazorat qilishda aytyapsiz. Mhm. Savolim, aytingchi, 2030-yilda suv xo'jaligini rivojlantirish konsepsiyasi tasdiqlangan 2030-yilgacha. Xuddi shunaqa 2030-yilgacha qishloq xo'jaligini rivojlantirish strategiyasi bilan birga konsepsiyasi tasdiqlangan. Qishloq xo'jaligida shu konsepsiyada qaysi sohalarni rivojlantirish asosiy yo'nalishlarni rivojlantirish belgilangan. Qishloq xo'jaligida o'zingiz bilganingiz 1 2 3 4 nechta shular? Qaysilar? Qishloq xo'jaligida asosiy konsepsiyaga rivojlantirishni chorvachilik sohasidan baliqchilik yo'nalishi va asalarichilikni rivojlantirish konsepsiyasida aniq ko'rsatilgan. Keyin undan tashqari sohasini kunda muammo bo'lib turgan suvdan oqilona foydalanishimizda ko'pgina qiyinchiliklarga erishayotganligimiz uchun suvdagi muammolarni konsepsiyaga qo'yilgan. Asosiysi asalarichilik va baliqchilik sohasini rivojlantirish. Ko'proq o'g'ri berilgan. Ulug'bek, men taklif qilardim, siz shu narsani yana bir marta o'qib oling. Bu konsepsiyani asosiy yo'nalishlari bo'lib, ya'ni qishloq xo'jaligi degan sohani
o'zini driver yo'nalishlari bor, ya'ni asosiy ustuvor yo'nalishlari bor. Bu yo'nalishlarni har biri kirgan. Unga o'simlikshunoslik ham kirgan, unga agrotexnologiyalar ham kirgan, parrandachilik ham kirgan. Bu hozir siz ikkitasini aytdingiz. İkinciden bana bu birge kelib ishlashga taklif berganda mana shu narsani o'rganib sinab ko'rmoqchiman, o'zim tajribamni oshirmoqchiman, sinamoqchiman degan narsa bu Ulug'bek to'g'ri tushuning. Men hozir sal qattiqroq gapirsam xafa bo'lmaysiz. Bu poligon emas, bu sinov maydoni emas. Bu davlat boshqaruv organi birge tayyor mutaxassislar sohani tajribali, ishini ko'zini tushunadigan qayerda kamchiligi borib, qaysi kimtiklarni to'g'irlash va qanday to'g'irlash kerakligini biladigan odamlarni ishga taklif qilinadi. Bu sinab ko'rish uchun emas. Buni hozir masalan innovatsiya to'g'risida qishloq xo'jaligida innovatsiya bo'yicha 3-4 ta narsa aytganimda ham hozir bo'lmayman, javob ola olmasligim mumkin. Mana bitta misol. Yaqinda uncha ko'p bo'lgani yo'q, iyun oyida prezidentimiz qoshida huzurida agropromishli kompleks bo'yicha yana qishloq xo'jaligi Vazirlikini hisobati bo'ldi. Xabaringiz bor, bunda birlikda vazir o'rinbosarlari ishdan bo'shatildi. Eng asosiy yo'nalishlardan biri bo'lgan agrar sohadagi qaysi kamchilikka e'tibor qaratildi? Eng asosiy hozirgi kunda suv sohasi yo'nalishida kamchiliklar juda ham ko'p miqdorda bo'lganligi uchun hozirgi kunda shu borada O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining talabnomasiga asosan suv sohasini polni kompleks o'rganish ishlari olib borilyapti. Qarorlarni ijrosi ta'minlanishi qanday darajada olib borilganligi bo'yicha hozir o'rganish ishlari olib borilyapti. Innovatsiya deganda o'zingiz nima deb tushunasiz? O'zim fikrimni aytsam bo'ladimi innovatsiya tarixini aytib keltirib gapirib bo'lsangiz. Innovatsiyani o'zi asli men tushuncham bo'yicha bilimlarni pulga aylantirish degan ma'noni beradi. Bilimni pulga aylantirish, mablag'ga aylantirish. Masalan, yantoqni, bedani, yana qaysidir o'simlik ikkalasini qo'shgan holatda omuqda yem hosil qilib nima qilingani. Masina vatsa bo'ldi. Mana именно shu кейсni olaylik. Siz aytasiz, eshitgan ekansiz, to'g'ri. Bilimni pulga aylantirish to'pa to'g'ri bu ham qarshi emasmiz. Mana yantoq mashinasi nimasi innovatsiya? Shuni yemmi? Hamma yem ishlab chiqaradi. Nimasi innovatsiya? Bitta so'z bilan bo'ldi. Bu to'yimliligi, chorva mollariga to'yimliligi bo'lgani uchun innovatsiya kiritilgan. Yo'q. Masalan, faqat nimasi innovatsiya? Aniqrog'i aka, bundan aytaman sizga. Hech kim bundan oldin yantoqni qo'shib yem qilmagan edi. Mana o'simayotgan oddiy yerni tepib ketadigan hammadan o'shani olib, o'shandan yem qilgan ana shu innovatsiya. O'zingiz uchun. Mana shunday. Rahmat. Mana savolim yo'q. Bormi savollar? Tayyorlashtirishar. Yo'q, hozirdanga. Hudud mana bir savol bor, hududda ishlaysizlar, loyiha bilan ishlashga to'g'ri keladi. Prosta primer, masalan, siz 1 milliard so'mlik loyiha bor. 5 yildan keyin jami 1.5 milliard so'm tushum olib keladi. Shu loyihani amalga oshirish hozirgi jarayonda maqsadga muvofiqmi, maqsadga muvofiq emasmi, nima deb o'ylaysiz? Mana 1 milliard so'm
sarflash kerak loyihani amalga oshirish uchun, lekin loyiha biznes rejasida 5 yilda 1,5 milliard so'm tushumga erishadi. Qilish kerak bu loyiha. Qilish kerak, stilenet. Maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Maqsadga muvofiq deb o'ylaysiz? Anaqasini tushuntirishini gapirib o'ting so'z bilan. Nimaga maqsadga muvofiq? Agar o'sha 1 milliardlik loyiha bo'lib ertaga kelajakda u 1,5 milliard yoki 2 milliardlik bo'lib qaytadigan bo'lsa, bu loyihani joriy qilgan ma'qul, sababi ertaga ko'p ish bilan ta'minlanish, bo'sh o'rinlari qisqarishi, yangiliklar kirilishi bo'ladi, kuzatiladi. 5 yilda rentabilnosti 5 yil bo'lgani nima deb o'ylaysiz? To'g'rimi bu, noto'g'rimi? 1,5 milliard tikamizda 5 yilda faqat 1,5 milliard bo'lib qaytib keladi. Agar loyiha anonsiga qaraladi, agar loyiha haqiqatan 5 yillik bo'lib, lekin 1,5 milliard kutadigan bo'lsak, u loyiha qanaqa turiga qarab muvofiq yoki muvofiq emasligini bilishi mumkin. Bo'l, rahmat, mana so'ra. Rahmat. Suhbat uchun rahmat. Suhbat natijasini e'lon qilamiz. Xo'vdan keyingi nomzod chaqiramiz. Keyingi nomzod O'rinov Jahongir Xudoyberdiyevich. Jahongir chaqiramiz. Ishki uje edi bu oxir. Indir opa, ovoz eshitilmayapti, eshitilmayapti ovozingiz. Hududlarda innovatsion rivojlanish boshqarmasi bosh mutaxassisi lavozimiga nomzodingizni beribsiz va markaziy apparatni boshqarma mas'ullari sizdan suhbat o'tkazadi. Qisqa o'zingizni tanishtirib, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'ting. Nima uchun vazifalar siz ishlaysiz, nima ish qilasiz? Hamda nima uchun aynan shu lavozimni innovatsion rivojlanish vazirligini tanlaganingiz uchun gapirib o'tsangiz, rahmat. Assalomu alaykum. Men urug'chilik rivojlantirish markazi Navoiy viloyat boshqarmasida bosh mutaxassis lavozimida ishlayman. Sabzavotchilik yo'nalishida. Sabzavotchilik yo'nalishida ishlayman. Bunga qiziqishim bizani 1 yil innovatsion tarkibida ishlaganmiz, o'shandan keyin qiziqish paydo bo'lganda innovatsiyaga. Urug'chilikni rivojlantirish markazi innovatsiya huzurida. Innovatsiya huzurida mas'ul. Hop, innovatsiya deganda nima deb siz tushunasiz, qiziqish bildirgan ekansiz? Innovatsiya bu yangilanish, masalan, misol uchun qishloq xo'jaligini oladigan bo'lsak, tomchilatib sug'orish, yomg'irlatib sug'orish. Tomchilash, sug'orish u nechinchi yil? Ana birinchi prezidentimizdan topshiriq bo'yicha shu tomchilab sug'oringlar deganda. Hozirgi kunda aynan misol keltirib berdim, mana shu qishloq xo'jaligi yo'nalishidami, yo'q, boshqa sohalar yo'nalishida innovatsiya bo'ladi degan. Bu hozir innovatsiya, masalan, agar uzumni oladigan bo'lsak, o'sha narsa joriy qilingandi bizga, masalan, 10 kun, 15 kunda uzum mayiz bo'lib, mayiz holatiga o'zi osilgan holda tabiiy quriyotgan bo'lsa, o'sha innovatsiya texnologiyalarini bizlar olib kelgandik o'sha innovatsiyani tarkibida. 3 kunda, 4 kunda mayiz holatiga, o'sha bozorbop holatiga yetib keladi. O'shanaqa texnologiya olib kelgandik. Nafaqat uzum, olma qoqi, boshqa o'rik hammasi o'shanaqa narsa. Mana qarang, siz sabzavotchilik urug'chilik markazi sabzavotchilik yo'nalishida ishlayotgan kishiman deb aytasiz. O'zimizda sabzavot bo'yicha qanchadan qancha urug'lar bor-da. Nimaga bular hali ham shuncha yildan olib kelib, yana buni o'zgarish hozir bo'lyapti, chunki mana bizani urug'chilikni rivojlantirish markazi qoshida elita urug'chilik xo'jaliklari ochilgan. O'zimiz sabzavotchilik institutlari bilan birgalikda yangi o'zlariga joriy etilgan navlarni biz ko'paytirib boryapmiz, hamda
bo'layotki endi asosda bunday olganda reklama qilyapmiz o'zimizga. Bu aholiga yetkazish, ongiga yetkazish uchun harakat qilyapmiz chunki ular chet elda urug'ini hosildorligini yuqori deydi, kasallik boshqa narsalarga chidamligini yuqori deb unga qiziqish bildiryapti, lekin biz hozirgi kunda seminarlar tashkil qilib o'zimizning urug'larni reklama qilyapmiz aholiga. Fermer xo'jaliklariga. Endi asosda 4-5 yilda menimcha o'sha mahalliy urug'larimiz to'liq joriy qilamiz. Aksar hozir sardoch qaysi kasallik ko'paygan hozir import tonik yurish nisbatan bizaniki asosan import qilishga pomidorimiz boshqamiz chidamli emas keyin virusli kasalliklarimiz ko'proq uchrayapti o'shanisi bichim muammo bo'lyaptida chet ellikka nisbatan o'sha kamchiligimiz bo'lyapti biz hozir sardochilik instituti bilan professor o'qituvchilar bilan o'rganib aynan pomidorni Ko'payib qaysingiz? Ko'payib ketdi hozir pomidorlar. Uzr hozir aniq yodimda yo'q qaysi viruslarga, lekin virusli kasalliklar ko'proq duch kelyapti-da. Mana agar urug'chilik mashinasini tushunarkansiz, juda katta muammoimiz bor pomidorda, absolyut tutovaya deydi. Shunga qarab kurash taklifini berasiz. Bilasizmi shunaqa qurt bor, absolyut tutovoy degan. Pomidorda. Yo'q, bilmayman. Rahmat. Salom. Bir savolim. Ha, suhbat uchun rahmat. Xabarlaringizga e'lon. Bir rahmat, salomat bo'lsin. Tak. Hoji Kuliyev Ulug'bekda. Shunaqa. Hududlarni innovatsiya rivojlanish boshqarmasiga bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingiz topshirgansiz. Markaziy apparati boshqarma boshliqlari suhbat o'tkazmoqda siz bilan. Siz o'zingizni tanishtirib gapirib o'tsangiz. Marhamat. Men ismim Ulug'bek, familiyam Xo'jaqulov. 1989 yil 12 mart kuni tug'ilganman. Hozirgi kunda Surxondaryo viloyati iqtisodiy taraqqiyot va kamolat qisqartirish bosh boshqarmasida bosh mutaxassis bo'lib faoliyat yuritaman. Xo'p, nima uchun ana shu innovatsiya rivojlanish vazirligiga mana shu vakant lavozimni topshirdingiz? Innovatsiya rivojlanish vazirligi faoliyat bilan tanishmisiz? Nima faoliyat yuritarkan shuni gapirib o'ting. Albatta, tanishman innovatsiya rivojlanish vazirligi faoliyati bilan. Prezidentimizda o'sha 2017 yilda 52 54 va 34-16 sonli farmon va qarorlar asosida 2017 yilda tashkil etilgan innovatsion rivojlanish vazirligi ungacha bo'lgan davrda ham innovatsiya bo'lgan ammo o'sha aynan o'sha innovatsiya yo'nalishida yangilanish yo'nalishida aynan bir tizim tashkil etilmagan tizim bo'lmagan shu sababdan bu vazirlik tashkil etilib yangi ishlanmalar, loyihalar o'sha yangi innovatsion g'oyalar asosida o'sha g'oyalarni bitta joyga jamlab yaxlit tizim sifatida yuritishda asosiy yetakchi rol o'ynab kelayotgan vazirlik hisoblanadi. O'zi vazirlikni ham tanishdingizmi? Vazirlikni saytiga kirdingizmi? Kirdim albatta. Kirdim. Qanaqa loyihalar bor ekan o'zi? Innovatsion loyihalar. Loyihalar turli xil yo'nalishlarda masalan shakl tashkil etilgan. Aynan mana misol uchun qishloq xo'jaligi yo'nalishida yoki bo'lmasa ta'lim yo'nalishida. Gapirib o'ting. Loyihalar qanaqa turlarini bilasiz? Qishloq xo'jaligi yo'nalishida misol uchun shuna loyihalar mavjud. Mana qishloq xo'jaligi innovatsiya deganda yangilanish. Nima degani yangilanish? Yangi g'oyadan to o'sha biznes rejagacha bo'lgan davrda o'z ichiga oladigan jarayon hisoblanadi. Yo'q. Misol uchun
Ta'lim sohasida bo'ladigan bo'lsa, mana hozir ham ko'rishingiz mumkin. Yaqinda masalan Elon Musk bitta taqdimot o'tkazdi. Robot bo'yicha, Onyx robot bo'yicha. Bu ham bir innovatsiya hisoblanadi, ya'ni o'sha odamning vazifasini bajaradigan robotni namoyish taqdimot o'tkazildi. Abi, nima innovatsiya ekan bu? Innovatsiya nima deydi? Minikan unga boshqarmada nima ish qilyapsiz? Nima bilan shug'ullanasiz? Boshqarmada kambag'allik qisqartirish, aholi turmush darajasini oshirish va mahalla bayishlash bo'limida. Kambag'allikni qisqartirish uchun avvalo tibbiyot, ta'lim, o'sha undan tashqari mana bu o'sha aholini anasini bilimini kasb hunarga o'qitish orqali kambag'allikni qisqartirish mumkin. Nima uchun hozir ishlab turibsiz, u yoqdan ketmoqchisiz? Prinsipi Surxondaryo viloyati iqtisodiyot taraqqiyot qanoatchilik qisqartirish boshqarmasida bosh mutaxassis bo'lib ishlayapsiz. Endi viloyat darajasidan ko'ra mana respublika darajasida odam ishlagandan keyin o'zini nima deydi? Dunyoqarashi o'zgaradi. Keyinchalik masalan viloyatga qaytganda ham o'sha yangi dunyoqarash, yangi yerdagi tizim orqali Malaka boshladi, tajriba. Yaqinda mana shu bo'lib o'tdi. Nechta davlat keldi? 28 ta. Hozir rahmat. Bir soniya. O'qituvchilikdan boshlangan agar karyerasi. Sol qazib so'ng. Rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasi e'lon qilamiz. Boshlash boshqarmasi bosh mutaxassisga lavozimga nomzodingiz topshiribsiz. Markaziy apparatni boshqarma boshliqlari suhbat o'tkazadi. Siz bilan o'zingizni tanishtirib o'ting. Rabbim Rahmatjon Akramjonovich bo'laman. Samarqand viloyati Tayloq tumanidanman. Aynan nimaga shu lavozimni innovatsiya rivojlanish vazirligini tanlaganingiz to'g'risida gapirib o'ting, tanishtirmisiz vazirlikni faoliyati bilan. Innovatsiya deganda o'zingiz nima deb tushunasiz, misol keltirib gapirib o'ting. Marhamat. Aynan innovatsiya rivojlanish vazirligini ushbu vakant lavozimni tanlashimdan asosiy maqsad yo'nalishim bo'yicha aynan qishloq xo'jaligini tugatganman. Qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligi institutini qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish yo'nalishini magistratura va bakalavr yo'nalishlarida tugatganman. Bundan tashqari nima uchun aynan shu vazirlik tizimini tanlaganimni sabablaridan biri ham yangi tashkil topgan vazirliklardan biri hisoblanadi innovatsion rivojlanish vazirligi va mamlakatimiz taraqqiyotiga hissa qo'shadigan vazirliklardan biri hisoblanadi. Sababi butun bir mamlakatimizda kechayotgan ilmiy jarayonlarni moliyalashtirish va rivojlantirishga o'zining katta hissasini qo'shib kelyapti. Innovatsiya so'zining ma'nosi ham yangilik, ixtiro degan ma'nolarni anglatadi. Innovatsiyani qisqacha ta'rif beradigan bo'lsak, innovatsiya bu o'sha qilingan ilmiy ishlarni sotish, ya'ni tijoratlashtirish bu innovatsiya hisoblanadi. Vazirimiz ta'bir bilan aytganda innovatsiya bilan misol keltirib o'ting. Aynan qishloq xo'jaligi sohasidan misol keltirilgan bo'lsa, hozirgi kunda bizda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yalpi ichki mahsulotimizni anchagina qismini tashkil etadi. Shuning uchun ham Yevropada hozirgi kunda rivojlangan davlatlarda ko'pgina joylarda no-tillage degan narsa yuradi. Ya'ni bu yerga nulovoy ishlov berish. Birgina agrotexnik tadbirlar bilan birgalikda bir necha agrotexnik tadbirlar ham boradi. Misol uchun bizga
yerdi, ekinlarni ishlov berish uchun birinchi haydaydi, tekislaydi, chizildaydi, ekadi va undan keyin dori beradi. Rivojlangan davlatlarda shu notulishni qo'llagan holda bir barobar o'tishga 4ta 5ta jarayonni birdaniga olib boradi. Ya'ni birdaniga yerni haydaydi, tekislaydi, ekadi va undagi o'sha oziqa miqdorini birdaniga berib ketadi. Innovatsiya qishloq xo'jaligi innovatsiyalaridan biriga mana shu misol bo'la oladi. Samarqand viloyatida qaysi tumanlar innovatsion hudud deb e'lon qilingan? Urgut tumani Samarqand viloyatida innovatsion hudud deb e'lon qilingan. Qaysi tumanlar? Urgut tumani. Bo'ldimi? InRobot. Kimdir o'tiribdimi deymanda. Kim yordam beryapti? Iltimos boshqarmadinglar, anaqa chiqib turinglar. Hop, oldin tushuncha bo'lardi, datatchada yotgan viloyatlar. Hali ham bormi shunaqa viloyatlar? Siz mana hududlarni rivojlantirish boshqarmasiga kelsangiz, bu narsadan xabaringiz bo'lishi kerak. Qanaqa viloyatlar? Datatchada yotgan viloyatlar degan tushuncha bo'lardi oldin. Hali ham bormi bu narsa, shunaqa viloyatlar bormi? Eshitmaganman bu so'zni. Всемирная организация здравоохранения бор. Шуни президентини оти нима? Охирги нима ташаббус билан чиқди охирги? O'zbekcha aytasizmi tashkilot nomini? Xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti. Xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti bor. Shuni raisi, oxirgi tashabbusi va oti nima edi? Bilmayman. Ay, mana endi sizlar ertaga to'g'ri mashina davolanib o'tsangiz, ko'p olimlar bilan ishlab tadbirkorlar bilan Tayloq tumanidagi institut bor, bilasizlar. O'zinavi ilmiy tadqiqot instituti bor. Chorvachilik ilmiy tadqiqot instituti bor. Ha, ularni borarkan bilarkan, sabrli. Nima loyihalar bor? Nima ishlar bilan shug'ullanishadi? Oxirgi qolgan innovatsiyalar bilan xabaringiz bormi shu tumandagi ularni? Institut olimlari. Chorvachilik ilmiy tadqiqot instituti Samarqand veterinariya meditsina instituti bilan hamkorlikda ishlaydi. Ko'pchilik o'sha yerga ilmiy ish olib boradigan tadqiqotchi olimlar ham o'zlarini hozirgi kunda o'sha yangi chiqayotgan dorilari bilan tanilgan, ya'ni oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha ishlab chiqarilgan dorilarni ishlab chiqarishadi. Savolim bor edi. Hozir mana bugun nima kun? Qishloq xo'jaligida katta bayram bugun. Bilmayman. Xalqaro paxta kuni. Savolim bor. Men hozir turib qaysi yo'nalish bo'lmoq, qanaqa qilib qarash kerak? Shu o'sha qishloq xo'jaligida iqtisodiy tavassulni moliya so'rab qo'yishi. Hisobchi bo'lib ishlagan ekan. Bo'l savolingiz yo'q. Zararsizlik nuqtasi degan bir tushuncha bor iqtisodiyotda, nima tushunasiz? Mana proyektlar analiz qilganda kerak bo'ladi, maqsadga muvofiqmi, o'zini oqlaydimi, oqlamaydimi degan ma'noda. Zararsizlik nuqtasi? Zararsizlik, точка безубыточности degan narsa bor. Iqtisodiyotda shunaqa termin bor. Yo'q, bilmayman. Da proyektingiz bor, o'shani hisoblaysiz, sizni proyektingizda o'sha zararsizlik nuqtasini aniqlaysiz, qancha mahsulot ishlab chiqarishingiz kerak. O'sha zararsizlik nuqtasiga yetishingiz uchun. O'shani aniqlab beradi. Rahmat. Rahmatjon, boshqarma boshlig'i suhbat o'tkazadi. Qisqa o'zingizni tanishtirib, aynan shu lavozimi va innovatsiya rivojlanish vazirligini nima uchun tanlaganingiz yaqin bo'lsangiz. Men ismim familiyam Rajab Alisher Saliyevich.
Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi injenerlari institutini tugatganman. Mehnat faoliyatimni suv xo'jaligida boshladim. Suv xo'jaligi vazirligida yerlar meliorasiyasi boshqarmasida ishlaganman. Keyin bog'dorchilik agentligida, qishloq xo'jalik huzuridagi bog'dorchilik agentligida hamda qishloq xo'jalik vazirligi huzuridagi bilim va innovatsiyalar markazida ishladim. Bu hozir hududlarda innovatsion rivojlantirish boshqarmasini tanlashim asosiy sababi hozir hududlarda rivojlantirishda ayniqsa endi mana bu qishloq xo'jaligi sohasida bo'layotgan yangiliklarda asosan aholi qatlami hamda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi fermer xo'jaliklariga yaxshi innovatsion texnologiyalar yetishtirilishda ozgina hissa qo'shish. Masalan, hozir qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishda ayni muammo bo'layotgan narsa bir turdagi mahsulot aynan bir yilda ko'p yetishtirilib, aynan boshqa mahsulot boshqa tur qimmatlashib, kam yetishtirilishi bo'yicha ozgina bo'lsa ham mana shu masalada ozgina hissa qo'shish. Aka, innovatsiya nima degani siz tushunishingizda? Innovatsiya degani o'zim tushunishim bo'yicha jamiyat yoki shaxs tomonidan foydalanadigan ayniqsa uni qo'llaganda iqtisodiy hamda ijtimoiy. Bo'ldi, savol yo'q. Bo'ldi, tushundim. Xitoy prezidentini otilmaydi? Ha? Xitoy prezidentini oti? Qaramay. Yo'q, yo'q, u to'g'risi, u qaramayman, bilmayman, to'g'risi. Ko'rib, rasmini taniyman, lekin ismini bilmayman. Endi mana shos bo'lib o'tdi bizda Samarqandda, juda katta O'zbekistonning obro'siga, hurmatli Shavkat Mirziyoyev rahbarimizni, prezidentimiz obro'larga juda katta bir shon-sharafli bo'ldi. Asosiy nimaga erishildi va qaysi davlat qo'shildi shosga? Nechta davlat keldi? Xabaringiz bormi? Hozir adashmasam ikkita davlat qo'shilish nimasi bo'ldi. Qaysi davlatlar? To'g'ri. Davlatlar. Iron, Iron. To'g'ri, to'g'ri. Podskastga qilmaydi boshlanmani deydi. Yo, bu yerda hech kim yo'qmi? Davlat keldi. Adashmasam 8 davlat, 8 davlat. Bo'ldi. U saksovat a'zolar deytasiz. Bo'ldi. Ha, a'zolar. Qo'shin. Gidroinjener ekansiz. Pich so'si nechiga teng? Tushunmadim. P sanasi nechiga teng? P 3.14 so'rayapsizmi? Ha, bo'ldi. Bitirgansiz, magistraturada o'qimagansiz, yo'q, xudo xolasa endi shu narsaga endi nima qilyapmiz? Bizda hozir bu yil topshirishga nima bo'lmadi, ana ingliz tilidan hozir tayyorlanib yuribmiz. Litsenziya olsak, xudo xolasa yanvarda topshirib qolamiz. Xorijiy tillardan qaysi tildan bilasiz? Deb ingliz tilini o'rganmasangiz, qanaqa darajada xorijiy tilda topshirdingiz? Rus tili boshlangich shu gaplashishni bilamiz, lekin yozish nimada biroz qiynalaman boshlangichda. Masalan, normativ hujjatlar bilan ishlash bilasizmi? O'zingiz proyekt loyiha yozganmisiz, normativ hujjat loyihasini ish faoliyatingiz davomida o'zingizda? Suv xo'jaligi vazirligida ishlayotgan paytimizda Belarativ holatni yaxshilash bo'yicha qaror tayyorlash nimalarda ishtirok etganmiz, qatnashganman yozishda. Nima uchun faoliyatingizni o'zgartirmoqchisiz? To'g'risi, hozirgi ishlayotgan joyimda ilmiy daraja so'rayapti, shuning uchun bu yerda ishlash bo'lmayapti. Ilmiy daraja bo'lmaganligi uchun. Bo'ldi, rahmat, savolimiz yo'q. Manda bitta savol bor, Javol P'ni so'radi. P qanaqa aniqlanadi aytdim. Injeneriya sohasiga burasi o'sha yo'nalishga savol keldi hozir sizga. 3.14 desiz, 3.14 qanaqa aniqlangan? Osmondan tushmagandir endi.
Böyle o bilgilengen nima o'zi hozir esimdan chiqib qoldi, chalib qoldi. Ya. Ya vallaha. Bilmasangiz bilib qo'ying, bu aynan uzunligini uni diametriga nisbati deyilgan. Xitoy prezidenti Xi Jinping. Ya endi bordi keldi qilmaganga ismi esimda qolmayapti. Gap yo'q. Vallaha gap yo'q. Xorazmdan topshiribsiz, Toshkentga kelish imkoniyatingiz bormi? Ne özüm Taşkın'da yaşayayım mı? Hazır sağlığımda biraz dama bugün için berge kilodum. Uzak kalırsa Taşkın'da kayıtıp şeyde yaşayayım mı? Yani hayat dumanında. Doğru oldu Rahman. Sohbet için Rahman, sohbet neticesine ilan kılamışsın. Böyle selamet bulunlar, çerçemenler. Siz hududlarni nima uchun rivojlantirish boshqarmasiga bosh mutaxassis lavozimini topshirgansiz. Markaziy apparatimizni mana shu boshqarmani boshlig'i Mo'minov Fazliddin, kadrlar bo'limi boshlig'i Mahjubatova Elzira, tajribalashtirish boshqarmasining boshlig'i Babaxonim Jamoliddin, texnoparklarni boshqarmasining boshlig'i Karimov Xo'jakbay, yuridik bo'lim boshlig'i Amashta suhbatlashamiz. Biz o'zingizni tanishtirib oxirgi mehnat faoliyatingiz qisqa ma'lumot berib o'tdingiz. Aynan shu lavozimni Innovatsiya va rivojlanish vazirligi nima uchun tanlaganingizni va shirkat imzoingizni berganingizni to'g'risida gapirib o'tdingiz. Oxirgi yilda o'sha uzoqcha sanoat ishga kirganman. Qator gapni faqat. Uzoqcha sanoat aksiyalari jamiyatiga ishga kirganman. Harakatlar bor boshqarmasi. Undan keyin o'sha harakatlar bor lokalizatsiya bo'yicha kirganimdan Qayta boshqarmasi lokalizatsiya boshqarmasi bo'lgandan keyin mana Ustregim Vasmotors o'ziga ishga qabul qilgan. Ustregim Vasmotors. Mana bu is, mana bu yo'l shaharlar departamenti sal direktorligiga ishga kelib o'tgan bo'lsa. Men bu innovatsiyani topshirganim o'zimga qanaqadir yangilik kiritmoqchi bo'ldim. Innovatsion ma'lumotlarga faoliyatni o'sha o'zimizdagi qishloqdagi yashash aholilarini o'sha rivojlantirish va o'z nomidan kelgan rivojlantirishga qaratilgan. Rivojlantirishga qaratilgan deganda nima deb tushunasiz o'zi? Innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? Misol tariqasida gapirib o'tiring. İnovasyon deyince yangilik kırtış. Yangilik kırtış deyince ne? Şu nasıl yangilik kırtış deyince? Mesela yangi kitap çıkarıp bitti söz koştu yani yangilik kırtılındı. Ne baksa? Hayatı bu sağ kılıp getireyim ama sonra böyle çöntürüz. Şu zeki çöntürüşüz. 2020 yılda innovatsiya bo'yicha qonunam chiqqan. O'sha yerda o'tilib etgan ya'ni innovatsiya nima degan tushunchalar berib o'tilgan. Tanishdingizmi? Yo'q. Bir misol uchun bo'lsa, avtosanoat ishlagan ekansa, avtosanoat ham juda ko'p innovatsion loyihalar chiqadi, deydi, innovatsiya kiritishadi. Shular misol qilib gapirib o'tdim. Bizda ko'proq mahalliylashtirish bo'lgan mana o'zim soha. Mahalliylashtirish bo'yicha nima aytyapsiz? Mahalliylashtirish haqida. Qattiq gapiringlar. Zapis ketadi, YouTube'ga qo'yiladi va kuzatuvchilar eshitmay qoladi. Savol javob. Mahalliylashtirish bo'yicha o'zimiz o'sha avtomobillarga keladigan ehtiyot qismlarini, import qilgan ehtiyot qismlarini o'zimiz ishlab chiqarib, masalan, oynasini mashina oynasini laferlarni lokalizatsiya qilish, faralarni lokalizatsiya qilish uchun o'rnatilgan. Mana fikriy mutaxassis bo'yicha deyman, mana farzandimda bizda Cobalt Lacetti anchadan ancha yildan beri chiqadi. Nimaga bizga avtomobilni ryadda shuni almashtirmaydi?
bugungi hozirgi 21-chi asr hozirgi ishlab chiqarayotgan mashinalarga javob bermaydi. Aytsam balki bo'ladi. Aytmoqchimanki, nega shu modellarni almashtirilgan bo'ladi? Lekin nima taklif bera olasiz shu bo'yicha? Fikringiz, o'zingiz ekspertsialist. Investitsiya jalb qilishda bosh mutaxassis bo'lib ishlagan ekansiz. Investitsiya birinchidan investitsion loyiha bilan innovatsion loyihaning farqi, ikkinchidan nima investitsiya jalb qilgan so'zingiz. Holat davomida. Investitsiya biz o'zaro sanoat holdingda ishlaganimizda investitsiya oyiga o'zimizni traktorga ketadigan. Nechta pul investitsiya jalb qilganiz? Qisqaroq qiling. Bu 3000 dollar o'sha. Qaysi davlatdik? Belarus. Bo'ldi. Jalb qilganiz. Nimalar? Nimalar? Nimalar 3000 qilgan investitsiya? Loyihamiz voyaga o'sha traktorga ketadigan turbalarni o'zimizda ishlab chiqarish maqsadida ma'noda ishlab chiqarib pul yubordi. Anaqa, mana yaqinda shu bo'lib o'tdi. Nima fikr bildiradi? Nechta davlat keldi? Yangi nechta davlat qo'shildi? Mana bir tarixiy shu bo'ldi bu. 15 davlat prezidentimiz keldi. Prezidentda hozirgi vaqtda ikkita davlat qo'shilish planlandi. Xitoy prezidentini aytmaydi. Si Szinpin. O'zi hududlarni innovatsion rivojlanish boshqarmasida kelganingizda agar ishga qabul qilsak, ish faoliyatingizni nimadan boshlaysiz? Bu yerda samosabi hududlar bilan barcha hududlarga borib, ma'lumot olmayman, chunki u bundan oldingi ishlagan joylarimda faqat o'sha hokimiyatlar bilan borib ishlash o'rganganman. Tuman hokimi, viloyat hokimlari bunaqa narsalardan qochish yo'q. Ko'rsatishga harakat qilaman deb aytgan. O'zingizni yubormayman, bu yerda o'tirish niyatim ham yo'q masalan. O'zimni ko'rsatib, viloyatma-viloyatga o'sha narsani. O'zingizni qanaqadir положительный plusi и minusi ikkita o'zingizni положительный narsa xarakteristika. Eng kuchli ikkita tarafingizni so'rab o'tdim. Ikkiga отрицательный ikkitasini. Eng kuchli tarafim o'sha ishni mas'uliyat bilan olmasam. İkincisi. Şu operatif ne iş? Halkı suyu fark ettim. Spiratrisasyonu başka kaçısı var? Atrisasyonu ben uzun bir yapalım mı? Ben de işte kırgen ne varsa ne yapalım. Yani mangel ispatı. Yani her bir insanın her bir kusatları var mı? Size yok. Var mı? Her zaman. Bu yıl barcha hududlarda innovatsion ikkita tumani innovatsiya tumani deb qaror chiqdi. Prezident qarorlari xabaringiz bor? Bundan xabar yo'q. Savolim bo'lsin. Qarang. Ulug'bek, sizni bu yerga o'tirganingiz juda muhim. Bu yerga nima davlat boshqaruv organi sifatida vazirlik odamlarni chastnik korxonaga o'xshab hamma joyga yugurtirmaydi. Buni ishga bergan metodologik qo'llash quvvatlashdan iborat. Eng muhim. Birinchidan, ikkinchidan, hududlar bilan ishlaydigan odam hududlarda innovatsion siyosat turish kerak. Aytingchi, siz Qashqadaryoda tug'ilganman deyapsiz. O'zingiz hozir jihozni tuzib turasizmi? Yo'q. Jizzaxda o'tganman. Toshkentda. Toshkentda. Siz aytingchi, masalan, hududlarni bir bitta hududda qolishingiz mumkin. Qashqadaryo romandiyasi shura aytmoqchi edim, jazoqilasizlar. Bitta hududni olingda, o'shani ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi bilan innovatsion rivojlanishini kompleks baholab bering. Ya'ni bu sizni bevosita ishingiz bo'ladi bu. Bu nima emas, borib hokim bilan uchrab, man keldim, vazirlikdan emas. Buni qilamiz. Mana shuni bog'lab bering.
Hani bu olan ya? İşte bu iktisadi rivojlanış bilan innovasyon rivojlanış. Bizde hem tekrar manşı cüvede, ben bu olayı bizim aklıma, manşı hem kasıplarım oldu etme. Bu hem avtomobili istatta da orası yigitildi. Bu hem kuttu manşına da ben okulamam, okulamam diken edildikin, ulan boğulama geldik için hoş hoş kılıç giydim. Ne yaşamıyorum manşına dedi. Ya bizde o kadar bu şey kuduklarda, hani bilmeyim ben dediniz, tumarlı ateşkir bugün. Yine bak son kudutki elden etken tumarlı bu. 28. Bitti maç. 28. Başka şehirdeyim var, başka şehirdeyim var. Kulağını inovasyon kudutki aylantırıştı usulünü, metodunu, teknolojisini, kandı kılıç gerekliliğini, bunu işten çürmüş gibi. Bu, mesela daha inovasyon var bu. Hazır siz etkence mahalleleştiriş maşını zapçası alakalı yapıyoruz. Bu ya bu maç, bu mahalleleştiriş uzun yolu. İnovasyon sapçam başka yolu var ki. Şu için hemen bir kriyetkenizde prezidentimizlik yapıyoruz bu ilgi. En mühim vazifemiz. Bu adamların dünya karşısında inovasyon muhutu yaratıcı. Bu şey ne var? Tabii ki standart konuşlayın. Galiba. İşte bu ne var bu? Prezidentimiz ne var nazar düşkün? Şunun düşün ne var vazifanı koyuyor. Demek ki 28 de tumanlı oluyor. Demek ki ham var 200 tersin var, 128 tane var. Demek ki. Nema vazifanı koydu, nema ne bilgilerdi. Bu, ben şöyle kereydiğin işler için bir vasıta vazifesi. Yerdeki boşkarma, kulutlu boşkarmalarımızda vazife koyuş gerek bu. Burası şuraydı. Kuluk diyor ki, nema kılayım, bana korkum mamını de yaptı. Kuluk diyor ki, nema kılayım, bana bunu bu mu yaptı. Siz bunların yürgesi oluşturduğunuz için bunlar sana bilişiz gerek. Var mı sağlamayın? Rahman Subhat Hoca'nın Subhat'ın ilişkisi. Rahman. Kengi namzol temin akvarsiz. Bir hüsteyem gelişken bu. Orvar ki... Başkarmasiga bosh mutaxassis lavozimiga topshiribsiz. Markaziy apparat boshqarma boshliqlari bilan suhbat qildi. Yuridik bo'limi, kadrlar bo'limi, aynan shu hududlar bilan rivojlanish boshqarmasi bosh boshlig'i bo'lgan Fazliddin bosh o'rinbosari Ahsan aka taring. Siz o'zingizni tanishtirib, aynan shu lavozimni nima uchun tanladingiz? Innovatsiya rivojlanish vazirligini nima uchun tanladingiz? Innovatsiya rivojlanish vazirligini faoliyat bilan tanish bo'lsangiz, o'sha innovatsiya nima degani, nima prezident tomonidan sizga yo'nalishlar, maqsadlar qo'yilgan? Gapirsangiz, rahmat. Assalomu alaykum. Hamsizlar, hamsizlari, men Quyosh Baxtiyor Rahmatovich, 4-chi prezidentdan bo'laman. Qattiqroq gapirsangiz, chunki zaxiz ketadi, YouTube qo'yiladi, xabaringiz bor. 2018 yildan buyonga yangi tashkil etilgan o'sha avval prokuratura huzurida, keyin vazirlik mahkamasi huzurida o'tkazilgan agrar inspeksiyada ilgi nazorat ilgi holat nazoratchi boshqarmasiga katta inspektor lavozimi ishlab kelyapman. Argus platforma sohasida tanlovda ishtirok etishimga turtki bo'lgan narsa asosan innovatsiya vazirligidagi bu yangiliklar bo'layotgan Türkiye'de böyle ne var sizler şurada bir yer orası ya. Sıkaca Ceydar Rıbet Gönül için Kazan'da kaynaş. Türkiye'ye yapayım yerine durmalar. Yapılar gün bu sefer. Şimdi daha gerek var ki, Madide, sikin hareket kıyanından çocuğuma tohtar barıştan korkuydu bir şimdi. Hazır işe tutuyor, cayınmamız ve namanamaz. Ne alırsam bunları gibi oladı. Nasıl hafızlar lazım sizler? Zor kılar yerine kapalı çünkü dün şehirde özde burada hazırlık. Ne mesela hocam şu hazırlığı ne faaliyet yürüterdi? Mesela şu hocam şu hazırlık şöyle, mesela kalpların mesleler bizim gibi olarak kireç, bunlar bir cari kireç, teknolojiler. İşte hocalık safhası da başka, elimkan safhası da, talim, mağrur safhası da, sağlıklar. Başka safhalarda geçin, ne mesela
jarayonlarni asosan yozsam hozir to'g'ri qilyapman. Innovatsiya va investitsiya nima farqi bor? Investitsiya chetdan kirib kelgan sarmoya degani. Innovatsiya faqat chetdan. Chetdan emas, qayerdan o'sha investitsiya tomonidan kiritilgan sarmoya. Innovatsiya degani nima tushunasiz? Innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Innovatsiya shu yangilik g'oyalar. Innovatsion g'oyalar qayerda ham bo'lish. Va pulga aylantirish. Savol. Ben tanışmaktan deriyim. Ben boşluk olurum basarı. Bana siz kozu mekanizasyonlaş bu işe mutakassis ediniz. Kısa bulacağım mekanizasyonlaş. Ben kozu inovasyon bu işe etkilerle savol ve cevap bulma geldik için. Bu sizde nümayetten, çok hızlı. Ben inspeksiyonu bu abroca var işte nümayetten bilmeyemiz. Bana bunu bilen bölge işlemem, bunu için bilemem. Qarang. Inspeksiya tashkil qilayotganimizdan asosiy maqsad nafaqat mana agrotexnologiyalarni o'rganish. Suv resurslari, yer resurslari va boshqalardan oqilona foydalanishlarni nazorat qilish inspeksiyasi. U nazorat qilish inspeksiya nafaqat prosta nazorat qiladi. Qani qanaqa usullarni qo'llayaptiki, bu shu suv tejayapti, yerni samaradorligini oshiryapti va hokazo. Shulardan biri kapillar aşağı deymiş, tomchilab sug'orishlar qilish bo'yicha. Aytingchi, ben şu tomchilab sug'orishga prezident qarorlari bilan, hukumat qarorlari bilan, bu sizlar bevosita bilan ishlaysiz. Qanaqa imtiyoz va yengilliklar berildi? Bizda 6 ta inspeksiya jamlanganda, avvalgi o'sha prokuratura bo'lishdagi vaqtda bilan bilaman. Siz mana shu savolga javob bering. Meni yo'nalishim sobiqligi texnozor deb yuritilardi. Texnika nazorat qilish bo'limi vazirlik tizimidagi o'sha texnozor ham beruvchi bitta boshqarma bo'lishini endi o'sha texnika nazorat boshqarmasi tomonidan. Sizlarda xizmat ko'rsatish haqidagi innovatsiya bo'ldi, o'sha raqamlashtirish bo'ldi, baza yuritilib, inson omillari aralashmagan holatda o'sha qishloq xo'jalik belgilasiga ko'ra o'sha texnikalarning yagona bazasi shakllantirildi shu inspeksiyada. Bütün hazırlık, notarius, sağlık, sağlık komutası, bunların hem azından integrasiye borçlu. İşe düşüyor, hazır üniversite, diğer üniversite, inspeksiyon, sağlamız boyunca katta yutup oldu diye böyleyim. Onlar da Antalya olsa da hazır bu klinik sınıfasının hazırlığı boyunca klinik geniş, merkezi yapalım. Merkezi Asya'da da ortası, birincilerden muhteşem. Bunun aslında ben bilemem, bu Alişir Recep, ben başkalarıyım, buna kuşuluşu yok, başka türlü bir şeyler. Ben etmek için bakıyorum. Yani her teknolojik bulsayız, teknolojik sokasından etmem. Bize de kuşluk ucalığını mekanizasyonlaştırış bu için asası yürü. Bu kuşluk ucalığını duvarlandırışını 2030 yıl geçip bugün konseptlerse parası toplu. Aytin ki, kuşanda kuşluk ucalığını mekanizasyonlaştırışı qaysi yo'nalishlari ustuvor yo'nalishda bo'ladi? Ustuvor yo'nalishlari birinchi o'rinda kadrlar tayyorlash masalasiga bo'ladi. Mana avvalgisi bor, Chirchiq TTZ zavod deganda ilgari hozir o'sha TTZ zavod, avtosanoat, boshqa birlikdan Chirchiqdagi qurilayotgan zavodlar hammasi birlashtirilib prezidentimizni qaror bilan Chirchiqda katta o'sha qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish bo'yicha klaster tashkil bo'yicha qaror qabul qilindi va respublikada o'sha 7 ta qishloq xo'jalik texnikalari ishlab chiqarilgan zavodlar klaster tarkibiga kiritilib shu ishlar joriy ketyapti. Bu uchun rahmat. Bu to'g'risida hammamiz informatsiyamiz yo'q bilan ishlayapmiz. Bu uchun rahmat. Ammo boshqa masalalarni aytmoqchiman. Mana shu 2030 yilgacha o'zingizni sohangizda o'zingiz texnozor bo'yicha, mexanizatsiyalash bo'yicha qishloq xo'jaligi. Mexanizatsiyalashtirish emas, mexanizatsiyalash bo'yicha bitta ustuvor yo'nalishni aytib bering, bitta. Qanaqa texnikalarni rivojlantirishimizga yo'l qo'yamiz dedik. Prezidentimiz asosiy etib belgilab, qo'l kuchini yengillashtirish maqsadida shu paxta terish mashinalarini 70%ini paxta terish mashinasiga kirib olish degan masala bo'ldi.
Yakından bir yürüyüş bayanlar aldım. 377 de şu bilim. Yani fakülteş makinesi satı var. Şimdi gelirse diyorum ki tavşak boyunca. Asasi kurumuna. Hatta kol terimi mükemmeliyiz. Hatta makinatlar da. Hatta bu lozun yapı. Bunun için yap. Ben size prosesinizden akıl ettim. En asasi yönelişlerimiz. Terim makinelerini işlep çıkarıştığımızda bu iş. Tıprağa işte o bir makineler çık çıksaymış. Tetizi başka bir. Horazın, Urgenç'tir. Ben şöyle yapıldı, orası Savat dedi. Kaç şimdi ki o yakışın getirdi. İkincisi, ikinci gün alır. Mayda Uruguay kısımlıklarını iki iş makinelerini işlep çıkarıştığımız olmuş. Ben sözde bittesine ekledim. Ben şu haktaydım. Bunun konsepsiyonu güzel yakışı bir iş gerekiyor. Sofanı bilmezsen durup bunu nazar atmış mümkün olmaz. Siz geledigen lavazım, bu hududla bilen işledigen lavazım. Hududlarını, bunlarını inovasyon rovarlandırış gerekiyor. Bu, bir de uz hızlı fikirinizde edin ki, hududlarını inovasyon rovarlandırış digen, ne digen? Bizler inovasyonu rovarlandırış, bizden şu kışlık hocalığı sahasıya bağlı. Ben şu zaman kadar vereyim, bir tebrik edin. Bu yılda birinci boşa yaylarga uğruğu da, ne dedi, kırımlaştırılgen ilk intiklarını görürsün işte. Ne vardı? Ve boşa, tüm şeraitle kim çıkıp, şu cörgen muhastaşken ilk intiklarını ekilip, resurs diyeceğim, kör teknolojilerden faydalanıp işlesin. İşte ne dedi? Leylanı beylanı bana hani bir kokuşa bir takışla koca gelenip geliyordu. Hudut, hudut bu hulaya, hudut bu tuman, hudut bu Karakalpaksan Respublikası. Bir kança sokala, sanat, kışla koca, işlep çıkarış, finans, bu kança sokalanı birbiriyle bağlayan живой, trik, organizm. Yaşayın. Hani şimdi inovasyon kadar kılır oradan duran, lapatka bile olup çıkıyor, tıprakta şey mi? Yok sizden sıkayı değiniz. Ne maddi yani o şey? Ne maddi için bize kodutlarını inovasyon oranlandırır, debat ediyoruz. O zaman hududlarda, maşe 22. yılda her bir hududda iki tuman, inovasyon tumanı elan oldu. Haberiniz var mı? Kaç tuman? 28'de hazır Kırgızistan Respublikası'da iki tuman. 28'de opşi inovasyon tumanı var. Aynı şu başkarma her bitti şu tumanda inovasyonlar boyunca hakim urmasarıyam lavazım tayinlendi. Şulamla maşe tom çizli başkarma işleydi. Endi bar bir ba'zi asosiy innovatsion loyihalarni xabardor odamlar bo'lish kerak, chunki shu innovatsion bo'yicha zal hokimlar bilan ishlash uchun ularni to'g'ri yo'nalishga borish kerak. Ba'zi katta bo'lish kerak. Ikki vaqtgani ham tavsiya etaman. Tayinlanib kelishdi, haqiqatan o'rganib chiqish. Rivojlanish. Vazirlik faoliyati bilan. Savolim bor. Berishdi. Ularni komandir bo'ladi, uni kim qaytadi? Siz Toshkent viloyatida hududiy innovatsiya rivojlanish boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalalari bo'yicha bosh mutaxassis lavozimini topshirgansiz. Так, o'zingizni tanishtirib, ayni vazirlik o'zgarmatlar bilan suhbat o'tkazdingiz sizlarda? Men o'qishdim, o'qishim sababli to'g'ri kelmagan. Ha. Tanishtiring o'zingizni komissiya a'zolariga, innovatsiya rivojlanish boshqarma boshlig'i sizlar suhbat o'tkazdi. Asan Sarvar. Oliy ma'lumotli, hozirgi kunda biznes va tadbirkorlik oliy maktabida magistratura bo'limida o'qiyman. Biznes boshqarish bo'yicha magistratura 2-chi kurs. Şu zaşta büyülü okurdu, tügeydi. Kaç ol? Kaç ol? Yanvardı, dekabrda de. Bu zavuçta okuyuz. Yok, uçun. Uçuna hakkını okuyuz. Yok, hazır uçuyor. Uçuyor. Hı-hı. Hazır uçuyor. Hazır uçuyor.
başı süsü korxonada zam direktor olub işləyirəm. Nə oldu? Texnopark yaşam binası Texnopark'da işləyirəm. Bula doğru görürəm. Nə oldu? Uzbekos Qopatsan Holding'da xidmət qoyulat olub olduğunu Cem Uzbekistan'da işləyirəm. Vazirliyi nima uchun tanladingiz? Endi vazirlik ishlaganligi uchun. Yashnobodda ishlaganman. Prezident bo'lganmisiz yoki Yashnobodda o'zini administratsiyasida ishlaganmisiz? Yashnobod. Yo'q, demak, ikkinchi tajriba bo'lmoqchi. Xo'p, endi tada уже изнутри bilasiz vazirlikni faoliyatingizda. O'qishni topshirganman. Mana qaytib keladi, bu yerga nima degani qaytib keladi degan gap bor-ku. Innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Innovatsiya qidiruv yangiliklari 94% deb hozirgi kunda ko'plab bo'lganmiz. Talab juda ham yuqori. Bizda prezident tomonidan bo'yicha islohotlar olib borilyapti, qarorlar amalga chiqqan. Har bir hududda, har bir tarmoqda rivojlantirish turlari xalqimizga manfaatli foyda olishi. Tamamlanan foydali olish. Foyda berish innovatsiya orqali. Kam xarajat. Energiya tejovchi qurollar, yangiliklarni qo'llab-quvvatlash. Shu orqali iqtisodiyotni rivojlantirish. Investitsiyalar jalb qilish degan gapni yashab bo'ldi. Qaysi investitsiyalar jalb qilinmoqchi? Bizda hali mavjud investitsiya jalb qilmaganman, faqat aqodagan bilan korxona o'qityapmiz. Korxona o'qityapmiz. Ha, rezidentimiz. Qaysi korxona hisoblaganmiz, mana ko'rasiz. Hozir nomi esimda yo'q. Mahsuloti mana Navoiyda bir nima Impex edi. Bir nima Impex, keyin mana bu Qo'yliq tarafda hali material ishlab chiqaradigan polyuretan ishlab chiqaradigan korxona bor edi, keyin yana siz menga jalb qilganingiz so'rovmi? Hozir meni esimda yo'q, qo'ching anaqasi. Hozir ishlaydigan o'qiydigan bo'lsalar, ishlash qonuni qanaqa? O'qish bor magistratura. Yo'q, u уже bitirgan anaqasi, u pod защитой turibdi. Sizde bazı bir abrazabaniyiz bulmasa, bunu iqtisodi, ticaretleştiriş muhmeyi nazirden, qanday qilib loyihalarni baholay olasiz? Ticaretleştiriş deganda birinchi navbatda, misol uchun innovatsiyada, uli loyiha bor, tri loyiha bor. Innovatsiyada ikkita bo'lishi mumkin. Misol uchun loyiha yaratilishi mumkin. Bu hayotga tatbiq etilmasdan turishi mumkin. Hozir suhbatda o'tiraman. Foyda keltirmaydi. Foyda keltiradigan loyiha o'sha narsani tijoratlashtirish, manfaat olish, xalq misol uchun yaratgan tadbirkor yoki olim o'sha narsani tijoratlashtirib, misol uchun xalqqa manfaat keltirish. Bu lozim bu gap. Общий hammamiz bir-birimizga aytadigan gaplar. Sizda men sizni so'rayotganim baza obrazovaniya. Sochmasiz. Bari. Hoz magistraturada o'qiyapsiz. Yo, u magistratura совсем boshqa narsa. Magistrat bo'lish mumkin. Masalan, Salvador Dali bo'lsam, ertaga boraman deb parshkolani o'qiyman magistraturaga, politsiyaga rabot bo'laman. Men aytmoqchi bo'lganim, sizni o'zingizdan so'rayapman. Ertaga shunaqa qiyinchilikka uchrasiz. Agar rost shunday bo'ladigan bo'lsa, keling, konkretni bitta savol aytaman. Mana shu loyihalar, shuni ishlayotganingizda o'sha korxonani ishlab chiqarishda rentabelligi qanday hisoblanadi? Rentabelligi именно bitta loyihaga nisbatan любой, mana shu formulasini ayting, mana shu hisoblanadi. Rentabelligi bu loyihani ketadigan xarajati birinchi navbatdan loyihaga ketadigan vaqt, xarajat, uni maqsadi, uni beradigan effekti
ve ondan keladigan foydasi o'sha. Rentabellik qanday hisoblanadi? Rentabellik juda keng tushuncha aslida. Rentabellik endi keng tushuncha. Buni masal ta'rifini bering deyotganim yo'q. Rentabellikni hisoblashda mingdan oshiq usullar bor. Bittasini ayting. Rentabellikni sochi u narsa misol uchun biror mahsulot chiqadigan bo'lsa, korxonaga foydasi kelib, uni hisoblaydigan bo'lsak, nima deydi? Sochi mana shu kiniga bo'ladigan bo'lsa, mana bu qizotdi. Shuni rentabelligi, foydaliligi, foydaliligi, foydasizligi. Mana shuni bo'yicha. Endi fanda nazaridan boshqa narsa aytiladi. Aslida tushunchani aytmayapman, aytib beriling. Rentabelligi, anaqalar boshqalik bilinib qoladi-da mana shu payt. Ko'rdingizmi, mana shu uchun ana men prosta bu aytmoqchi bo'lgan narsam, bu kishi o'zlari yaxshi odam, yaxshi tajribaga ega bo'lgan odam bo'lishi mayli, shuni endi ko'ryapman, oziq-ovqat sanoatida ishlaganman dedi. O'zbek anaqada, O'zagro eksport Abdulla ekan. Abdullaevdi. Mana bu yerda ishlaganman. Bu yerda siz Abdumalik keyin kelgan payt, bu jarayondan oldin, men o'sha yerda innovatsiya va investitsiya boshqarmasini boshliq bo'ldim. Ma просто этмоқчи бўлганим, дўстим. Я не хочу вас подставить где-то как-то, чунки бу жуда катта масъулият. Эртага мана бу лойиҳани олингда, оғайин деди, Хасанасмиз, Сарвар. Сарвар. Олингда мана бу нарсани боғалаб беринг-да, экспертиза қилиб беринг, техническая экспертиза ёки ўзи керакми бу, ёки ҳудудлар телефон қилади. Сарвар ака, биз лойиҳа қилаётган эдик. Мен шу Омега 3 ишлаб чиқармоқчиман. Yoki bir narsa qilmoqchimiz, shuni mana shuni qilolmayapmiz deydi. Siz viloyatda turib o'sha loyihachilarga buni bunday qilish kerak deb yo'lini aytishingiz kerak. Hozir man sizdan shuni so'rayapman, ertadan shu ishni boshlaysiz. Va hozir millionta qilinishi kerak bo'lganda bittasini deydi. U javobni o'rganib olish kerak. Bunaqa javoblarni bo'lish shart mutaxassis. Ikkinchidan, shunaqa narsani bilib olingki, Sarvar bek, loyihani жизненный sikl degan narsasi bor. Bu loyiha boshlanib, ertaga muddati tugagan bilan tugamaydi. U mana shu ochkini ishlab chiqarishga joylashtirgan bo'lsangiz, 1-yanvardan boshlangan bo'lsa, 31-dekabrda tugagan bo'lsa, это не означает, что bu ochkini chiqarish tugatdik. U shunga undovchi holat bo'ladi. Bundan keyin ochki uni har xil modifikatsiya bo'lib chiqarib ketish bo'ladi. Ha, bu narsalarni analiz qilib bilish kerak. Bu uchun iqtisodiy analiz qilinadi, parametrlar. Masalan, men boyagi savolimni yana beray shunga. Kitobsiz tuzishimiz uchun-da, do'stim. Bitta joydan tuz nima kelgan ekanmiz. Shuning uchun men aytayapman, nima qilmaylik. Bu Abdumalik bilan men juda yaxshi tanishman. Tohir Jalilov bilan juda yaxshi o'rtoq. Ben bunların bir numarasını yapacağım yok. Prosta siz de bu izleyi yapın. Siz buraya da bana buraya boş kalmasını boş bulun. Gerçekten bana bu narsaya ticaretleştirilirken narsanı kurganızı bu Cemal Akan'ın ukravliğine sekisi Cemal Akan'ın adamları sureydi. Sarvar baba dedi. Oğayın dedi, ne kadar gelir? Siz oturup oğayını bunu muyla o ne çizilerdi, koşunla çizilerdimiz. Siz aytasiz, mana qara, mana bunday, mana bunday qilib, mana bu hisoblarni. Bizni oblastimizda mana bu driver sohalar bor. Shu uchun buni aktualnosti dolzarbga mana bundan iborat. Shu shunga o'xshagan iqtisodiy, ijtimoiy, innovatsion tushda yo'nalishda baholab berish kerak. Baholab bilasizmi shu uchalasini? Endi ishga kirsak, baholasa, ishga kirishsa, agar nasib qilgan bo'lsa, endi ichiga kirsa, o'rganib olaman. Yo'q, endi misol uchun hech kim onalarning qo'pol qo'yatini bilib turib bo'lmaydi, hamma o'rganib praktika orqali o'rganadi. Misol uchun bu qaysidir misol uchun men siz javobingizga men shu nima deydi sohani bilaman, lekin sizga to'liq sizga javob berib yetkaza olmayotgandim. Yo'q, siz menga konkret narsaga konkretni aytmayapsiz, agar bilganingizda aytardingiz. Bizga mana bu davlat boshqaruv organida, do'stim. Bu vazirlik. Bu respublikada innovatsiyani targ'ib qiluvchi, uni joriy qilishga javob beradigan mas'ul bo'lgan davlat boshqaruv organi tashkilot emas. Davlat boshqaruv organi tashkilot boshqaruvchisi. Davlat boshqaruv organi
bu kilim hani bir de organ olamaz diken mutakasıda bana işlemedi de bir de kallası pişken, kallası vurulup vurulup tur vuracak bugün. Keçilersiz o kul bile kursatmayımız kalmak bugün. Ben şuna kadar sebep okarıp gitken, şu sokağın nonanı yuvurup yuvurup geç kurup kuklarmayız ya. Şuna kadar adamlarla bir işledi. Doğru mu kurmatlıyım? Ya ben kalenin usluğunu ettim. Hamamızdan soçumuz var. Burası bana şu yürge bugünlerki irtiki kıynalı kalışmış okumda. Şu da ağır bulan ki. Ağır bir inersen. Şu da ağır bulaşmış okumda. Meşrikat hamı işte meşrikat buladı. Organize. Hemen ersen yenge oluşmuş okumda. Sonra ona mı rızgı bağlı. Ben bu son şirke topşar genim. İşleş. Organize bir inersen. Kısmet oluş. Bana balans var burası. Balansta debit var, kredit var. Kaçan de yaxşı. Debit kodda olsa mı, kredit kodda olsa mı? Başka şekilde var mı? Debit bu... Debit bu taşkandı, debit doğru. Bana bunu mu yukarı yatağım? Balans ne olursa karşı? Balans etti de olsun. Neman bize gibi kursat adım. Balans bu korkmanın ilk sözü, yüz az. Neman sonuçlarına gir. Kapananın buğaçeri hısabı. Deki ustabıdaki mol mülkü. Yani bana kursatı balans. Bana çoğu sorunu perifraziyoruz kıldırdım. Bunu balans karakteri. Açıyorum kıldırdım ben. Balans karakteri ne malumat olamam? Korkmanın karakteri kısıkasını olasın. Bütün malumat olamazsın. Ne bu işe? Çünüm. Ne bu? Sodi halatı bu işe. Analogi. Sodi halatı bu işe. Bu cevap veredim. Şu anlıkası. Kaçan yaşı debit kodları olsa mı? Kredit kodları olsa mı? Debit bu köçede qolgan pullarim zotin tashqariga yuqdirib, bu narsa o'qimagan ham buxgalteriya kerak bo'ldi. Svot analiz bitta korxonani olib svot analizini qilib berasizmi? Svot analizi olib kelish kerakmi? Ha? Qalaba qilib. Yo'q, kartinkani oling, yo bir qanaqadir o'sha yashnobodda ishlagansiz, yashnobod rezidentlarida, ya'ni predpринимательный производство statusini yashnobodda qilgan. Svotni u nima o'zlari endi yillik balanslari uchun svot analiz svot svot u abbreviatura o'zi nimadir svot so'zi ingliz tilida abbreviatura svot range weakness opportunities strengths imkoniyatlar jarayon, mahsulot, vaqt, texnika, texnologiya, xodimlarning oyligi, ishdan rasxod hamma narsasi shu kerak. Uni shundan keyingi yo'q foyda bo'ladi hisoblanadi. Hozir suhbat o'tirib, biz sal turib telefon qilsangiz bo'ladimi? Shu mahsulot yaratilgungacha bo'lgan holat, mahsulot yaratilmagan nolla mahsulot holatiga ketgan, o'sha mahsulot holatiga kelgan narsa tannarx hisoblanadi. Shuni ketadigan xarajat. Bir to'rtta tannarx ketilgan narsani aytib nima qara? Birinchisi. Birinchisi bunga ketadigan xomashyo. Xodimlarni ishchi kuchi. Qaysi xodimlar? Bunga ketadigan ishlovchi xodimlar. Direktor oylik kiradimi? Kiradi. Direktor oylik kirmaydi o'zi. Sevishmaydi. Baribir boshqaradi-ku. Xodimlar administrativni bersam. Siz foyda ko'rsangiz soliq to'laysiz, men tana haqidagi gapiryapman. Foyda ko'rmasangiz soliq to'lamaysiz. Misol uchun o'sha mahsulot serialga misol uchun soliq to'lab kelasizmi? Yo'q, u serialda chekib ketadi. U serial deysiz, bu soliq serial narxi u. Endi siz bilan birga. Unda ham endi siz yo'q qilib qo'yasiz. Endi siz kirmaydi tana. Qo'shib qo'yasiz. Amortizatsiya nima degani?
amortizatsiya bu ma'lum vaqtga, masalan, uchun yildan yilga biror o'sha ishlatadigan uskunangizni yemirish amortizatsiya. Eskirish amortizatsiya nima qatori? Eskirish bu o'sha narsani masalan uchun bizda normal bitta narsa, masalan, mashinani amortizatsiya qanaqasi qancha yilga? 3 yil belgilanadi. O'sha 3 yildan keyin eskirish holatiga o'tadi. Adashmasam, boshqa 3 yil. Bo'lsa 3 yilga hamsa hisoblanadi. Adashmasam shunday bo'lishi kerak. 3 yilga hisoblanadi. Bu kartirasi uchotdi. Binoniki qancha? Binoni necha hisoblanadi? Binoniki bilmayman. Normal bo'ladi, nima vazifalar bor, jazo qilish kerak. Bu kartirasi bor, bu narsada normalar bor, lekin buni prosta bilish kerak 20% 5 yil. Shuning bu uskunalar, jihozlar mexanizmlari bunaqa narsasi bor. 3 yillik musabshan boshqa narsa aytyapsiz. Siz Toshkent viloyatida hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish bo'yicha bosh mutaxassis lavozimini topshiribsiz. Markaziy apparati boshqarma boshlig'i suhbatlashdi. Siz o'zingizni tanishtirib, qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, aynan shu lavozimni nima uchun tanladingiz? Innovatsion rivojlanish vazirligining faoliyati bilan tanishmisiz? Nima faoliyat yuritar ekan vazirlik? Qisqa gapirib bo'lsangiz. Mehojimova Oybekjon Turkmanov 1992 yil 22 avgustda Surxondaryo viloyati Muzrot tumanida tavallud topgan. Hozirgi kunda oiladaman, 2 nafar farzandim bor. Ish faoliyati to'g'risida gapirib o'ting. Gidrometeorologiya axborot tizimlari rivojlanish markazi yetakchi hisobchi lavozimida. Ma'lumotim bor, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining davlat moliyasi boshqarmasining tugatgan. Innovatsiyada shu yangilik yaratish, insonlar bozor tamoyili asosida talaba taklif degan narsa bor. O'shani insonlarni hayotga kerakli narsalarni yangilik yaratish, to'g'ri yangilik yaratilgan narsalar ustida ishlab, uni yangiliklar yaratish tushunaman. Joriy. Tijoratlashtirishga topshiribsiz. Tijoratlashtirish to'g'risida savol qo'yasiz. Tushuncham bor, lekin nima ekan tijoratlashtirish? Tijoratlashtirish o'sha innovatsiyada yaratilgan narsalarni sotish. Uchun turi bor, uni bilmaysiz, o'qiyapsiz. Mana balans bor, balans. Korxonaning balansi nima to'g'risida prosta korxonaning balansi. Korxonaning balansi debitorlik, kreditorlik. Balans debitor kreditor balans keyin narsa debitor kreditor balans statsiyasi umuman balans nima umuman oddiy so'z bilan nima kerak balans balans ko'rgansiz korxonani balans nechta shakl bir shakl hisoblanadi moliya hisoboti bir shakl nechta shakli bor bir shakli balans ikkinchisida finansiy hisob kim ketaveradi balans aktiv bor passiv bor ikkalasi balans bo'lishi kerak nima balans o'sha nimani to'sdi? Nima ma'lumot beradi? Shu balansga qaraganda nimani ko'rasiz? Tashkilotda o'sha anaqa obrodini ko'radi-da bir qasda. Yo'q, obrod yo'q, asosiy bo'lsa bo'lishi mumkin. Asosiy bo'lsa bo'lishi mumkin. Debitor kreditiz bo'lishi mumkin. Iqtisodiy finans. Bitta so'z bilan ko'pchilik shuni qarab qiladi-da, bitta balans bu ma'lumot hisobi davrida korxonaning mablag'lari va ularni tashkil topish manbalari nimani ko'rsatadi?
sizning mablag'ingiz aktiv, sizning moshinangiz bor, bank hisobda pulingiz bor. Bu tarafida o'sha o'zingizning pulingizmi, birovning pulimi, hatto manbasi ko'rsatib turib qoladi. O'shanda balans bo'ladi. Tushuntirdim. Bittasi mablag'i tur, ikkinchisi buni istochnik nima deb aytilgan ko'rsatib turadi bu taraf. Balans shundan bo'ladi. O'qish qachon tugatgansiz? Magistraturani 2020-yil. 21. Undan keyin 1 yil ishladingizda, shunaqami? Yo'q, o'zim bakalavrni tugatganman 2015-yil. Bu qaysi yo'nalishda? Neftigaz bo'lmoqchi. Neftigaz iqtisodmi? Iqtisodni razvitiy yo'nalishi. Geologiya razvitiy. Iqtisodni 1 yil bo'lib tugatganingiz, to'g'rimi? 1 yil stajingiz bor. Iqtisodda 1 yil stajim bor, buni oldim. Ne, bundan oldingiz iqtisodga tortmaydi, mana biz e'lon berganimizda mutaxassisga iqtisodiyot ish nimasi staji 3 yil degan joylarni o'qigansiz. 1 yillik stajingiz bor. Iqtisod yo'nalishida. Oldingilar u iqtisodga aloqasi yo'q yo'nalishda. Lentari bizga hisoblanadi. Tannar. Mahsulot tannar. Ya, tannar boshqa lentamiz. Lentamiz boshqa emas. Foto analiz korxonaning foto analizini bera olasizmi? Любой korxonani olib turib. Foto analiz qilib olib, o'sha uzasi bo'lsa. Uzasi ko'rinmaydi. Yo, svod, svod va svod. Transcription opportunities, transcription. Olmaz svod. Mahsulot tannarxi qanday shakllanadi? Mahsulot tannarxi uni ketgan mahsulotlarni qo'shib hammasini korxonada foydasini qo'shadi, ishlar ish haqini qo'shadi. Chistoy stoimost. Tannarx. Hamma ketgan xarajatni hisobga qo'shing. Ikkinchi shaklda ko'rsangiz, tannarx turibdi. Endi tannarx ketadigan qismini aytasiz. Ishlab chiqarish tannarxi. Shu xarajatni men cho'kdim. Qarada xarajatlar ketadi masalan. Men ishlab chiqarish. Ishlab chiqarish ishchi kuchi ketadi. Mahsulot ketadi. Shaxsi. 3 kunda yaratadimi, 1 haftada yaratadimi? Moliya hisoblanadi. Yo, umuman kiradigan narsalarda aytaymi, uni qanaqa hisoblanadi, nima kiradi? Shaxsi. Shaxsi kiradi. Ketgan tovarlar kiradi. Tovar boshqa narsa, xomashyo emas. Xomashyo ketadi. Korxonaning foydasi. Tannarxiga qo'shilgan. Tannarx haqiqatan. O, iqtisod mana Toshkent viloyatida innovatsiya hududlarimiz mavjud. Qaysi hududlar hozir? Toshkentni bir o'qidik, qiziqdingizmi? Normativ huquqiy hujjatlarni ko'rib chiqdingizmi? Yo, suhbatga kelayotganda bir tayyorgarlik ko'rmadingiz. Toshkent viloyatiga kiryapsiz ishga. Toshkent viloyatini innovatsion salohiyati Ohangaron shaharda bor shu texnopark. Yo'q, Ohangaron shahardagi yoshlar texnopark. Innovatsiya hududlar haqida gaplashyapmiz. Ajoyib qon ekanda normativ huquqiy hujjatlar bilan tanishmaysiz. Rahmat. Qiyin kadr. Shu tereska stol sotdan bastı bu. Umarım, sen spasolmuş olsa başka gel. Tartaldı. Yanmayaktı da. Açık taşın yani. Hem de gel, çakırayım. Mikrofonu uçur koyayım. Artık bir zahmet skit ol çünkü hakemin kanalı da bir çok kadar. Mikrofonu uçur koyayım. Kendi çöpüsünü alayım. Sağ ol. Gel. Soyipov Zafar. Soyipov Zafar. Siz Toshkent viloyati innovatsion hududiy boshqarmasiga hujjatlashtirish uchun bosh mutaxassislikka nomzod sifatida chaqirilgansiz, xabaringiz bor. Sal uzoqroq yo'qdi, yaqinroqda yo'qmi? Navoiyda. Siz qayerda yashaysiz? Yusobod tumanida yashayman.
Lekin bu Nurafshonda, Toshkent viloyati bilasiz. Ha, Toshkent viloyati. To'g'ri keladimi shu? Yaqinroqdan ko'rsatsa bo'ladi. Yo'q, yo'q, odam. Shu makana bosqichlar, to'g'ri kelmasa siz ham vaqtingizni o'zim bilan vaqtingiz olmang. Mana suhbat topshiraysiz. Innovatsiya nima? Yengil g'oya. Bir iqtisodiy samaradorlik erishish uchun iqtisodiy islohotlar o'tkazish uchun zarur bir texnologik jarayon yoki joriy etilsa innovatsiya bo'ladi. Joriy etilmasa innovatsiya bo'lmaydi. Hop, mana balans bor-a. Balans ko'rganda nima to'g'risida ma'lumot olasiz? Balans ko'rganda bank ishini ko'rgan. Ular sen balans ko'rganda nima to'g'risida xabar sizga aniq beradi. Ma'lumot. Korxonani bu moliyaviy faoliyat to'g'risidagi hisobot. Ayrim bir periodga. Ha, hisobot davri. Yil chorak. Rentabilnosti hisoblanadi. Rentabilnosti juda ko'p. Oddiy tovarlar uchun fond rentabilnosti emas. Na, ularning foydaga nisbatan. Buni ishlab chiqarilgan tan narxini samaradorligi bor. Bundan tashqari uni ishlatilish samaradorligi bor. Eskirish tan narxini so'rayapman. Tan narxini? Tan narxini so'rayman. Tan narxiga qaysi qasdlikda? Tannarxini chiqarish. Qanday chiqarish? Asosiy ishlab chiqarilgan ketadigan material xomashyo bo'ladi. Ikkinchisi ish haqi kiradi. Uchinchisi shu jarayonda qatnashadigan asosiy vositalar eskirishi ham hisoblanadi. Agar soliq kodeksiga nisbatan o'sha buxgalteriya yurgizilishi amortizatsiya buxgalteriya o'qiganda bor ekan. Innovatsiya bo'yicha normativ huquqiy hujjatlarni o'qib chiqdingizmi? Innovatsiya bo'yicha normativ huquqiy hujjatlar. Innovatsion faoliyat to'g'risida, misol uchun mana Toshkent viloyati innovatsion hududlar ajratilgan innovatsion hududlarimiz nechta Toshkent viloyatida? Qaysi tumanlar? Bu bo'yicha agar menga imkon bersangizlar, men Tailandga ketardim. Lekin bu bo'yicha menda ma'lumot yo'q. Qachon hujjat topshirgansiz? Ancha bo'lib ketdi, lekin ancha bo'lib, sentyabrda topsiz uje hanim yo'q topshirayotganingizni o'qigansiz. Nolga teng deb olgandim-da, to'g'risini aytsam. Lekin topshirayotganda Toshkent viloyati deb yozilganda, mutaxassislik, boshqa mutaxassislik lavozimiga. Lekin innovatsiyada innovatsion g'oyalarni tatbiq qilishga rentabilnosti qanaqa hisoblaydi? Hop, rentabilnosti foyda. Sof foyda yoki soliq to'langungacha foydani. Har qanday narsaga nisbatan bo'lsa bo'ladi. Har qanday nisbatan olsa bo'ladi. Uni 100 foydalanish qilib nima darajada nisbatan? Ha, shu konseptda, misol uchun 1 marta aylangan, 10 marta aylangan, 100 marta aylangan likvidlik olinadi. O'sha jarayonda effektivmiz, ya'ni o'sha tez samaradorlik. Hozir Toshkent viloyatida ishlaysiz, farqini qatmaysiz. Sizga pulmi, pul emasmi? Ustalar qoras, kechqurun kelasiz. Bu loyihalar bilan ishlaysiz Toshkent viloyatida yurasiz. To'liq yurasiz. Asosiy ohangaron. Uch tomonlarda asosiy loyihalar to'liq monitoring qilib, loyiha amalga oshirilgan. Ishlar bo'yicha yuriladi ko'proq. Ikkinchi ikki marta bo'lgan, Toshkent davlat soliq bo'limiga 11-14, 14-18. Magistratura buxgalteriya hisobi. Nima oldi? Bank ishi bo'yicha o'qigan. 11-yil 14-yilgacha bir o'qiydi. Yo'q, 14-yil nazoratchi bo'lib o'qigan. Qarshi muhandislikda bu boshqa. Bu nimadan olingan? Bankda ishlagan ekansiz, bank regulyativni kapital qaradimi qaradi? Regulyativ kapital. Aylanma kapital bu boshqa narsa. Regulyativ. Mustaqil koeffitsiyentni qanaqa hisoblaganmiz? Eng so'zlar bilan ishlagan kriptovalyuta ishlagan ekansiz, shu shaxsa. Mustaqil koeffitsiyent qanaqa qaralib bor? Mustaqil koeffitsiyent o'sha kreditga qo'ygansizlar mana shu kredit deb aytganda. Kredit bizda birinchi nima bo'ladi? Bizda ta'minot bo'ladi. Zalog bo'ladi. Zalog qilinadi. Uchinchi, ikkinchisi mana poroshchil bo'ladi. U yasab kelgan hisobotni hammasi har xil bo'lishi mumkin. Uni bizga ruxsat bermaydi muharibotda monitoring o'tkazishga pakazatlar. Biz uni uchun inventarizdan o'tkazishimiz kerak uni. Nima mana produksiyasi, uni omboridagi mahsulotlari, uni boshqa hisob varaqlari, uni spravkasi olib kelgan taqdirda ham biz unga strejniga chiqishimiz kerak, strejni auditdan ko'rishimiz kerak. U bo'yicha bizda birinchi bo'lib ta'minot bizani nima risk kamaytirish kerak yo'q. Demak,
Milliy tanitish yo'q. Bu savolimiz, sizga tavsiyamiz shu innovatsion faoliyat to'g'risida normativ hujjatlarni bir tanishib chiqing. Keyin xabar beraman. Yozib olsam bo'ladimi uch kez agar qog'ozga bundan nechinchi sonli qarorlar bizning qarorlar. O'sha kiritasiz. Kiritsangiz o'zi chiqadi. Google ga innovatsiya deb yozsangiz. Innovatsiya faoliyat deb kiriting, chiqadi. 6198 bor. Juda ko'p qanaqa bo'ladi. 98 misol uchun. Innovatsiya faoliyat deb kiriting. Ha, innovatsiya faoliyat. Bizam saytimizga kiring. Traktorga zapchas chiqaradi, paxta bo'ladigan mashina, kelgan paxta anaqa bo'lar, kurak bo'lishni, mashina zapchasi chiqaradi, likvidatsiya bo'lib paxta tezligiga qo'shilib chiqib ko'chib ketishi kerak. Ha, men bir katta niyatda bilan borib, lekin to'g'ri zo'r tajriba oldim men. Juda katta tajriba oldim. Rahmat. Rahmat. Sağ ol. Çakır olasın. Evet. Xo'sh, Innovatsion rivojlanish vazirligi Toshkent viloyati hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalalari bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga ishga suhbatga chaqirilgansiz, xabaringiz bor. O'zingiz haqingizda ish faoliyatingiz haqida. Hasanov O'ktam. Men Hasanov O'ktamovich 1988-yil 26-yanvar sanasi. Yo'q, ish faoliyatingizni aytaveraylik. Ish faoliyatimni birinchi bank sohasida boshlaganman. Qayerda tugatgansiz? Termiz davlat universitetini iqtisodiyot fakultetida bo'lganman. Bakalavr tugatganman, undan keyin iqtisodiyot vazirligida biznes va tadbirkorlik oliy maktabini magistraturasi tugatdim. Mana balansni ko'rasiz, nima to'g'risida ma'lumot beradi sizga balans? Balans bu korxonani misol uchun umumiy oldingi nima bo'ladi? Chiqib xarajat va balansda aks ettiriladi. Balans o'zi ikki qismdan iborat. Asosiy passiv va aktivda. Aktivlar bo'ladi. Endi aktiv qismida misol uchun mana bitta qismdan iborat, katta bitta qismida endi birinchi qism. Mana korxonani o'zini parta bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Birinchi uzoq bo'ladi aktiv. Uzoq muddatli aktivlar joriyaptimi? Joriyaptimi. Passiv. Passivda uni shakllanish manbai, tarix mablag'lari hisobiga, o'z mablag'i hisobiga. Qaysi qismlar bor? Qismlar deydi, passivda. Umumiy qismlar deydi, mayda shuda emas. 2012 ishlaganman, to'g'ri. Sportlar hozir sizda chiqib, lekin oldinga o'tilsa, bemalol. Xususiy kapital majburiyatida. Shunday. Istojnik. Ha, menda rentabilitet hisoblaydigan rentabillik va samaradorlik degan tushuncha bir-biriga yaqin tushuncha hisoblanadi. Bu hozirgi holatda, masalan, oldingi holatdan hozirgi holatini effekti yuqoriroq bo'lsa, natija yuqoriroq. O'shanga taqqoslangan holatda rentabillik hisoblab chiqarib olinadi. Innovatsiya nima? Innovatsiya endi doimiy moddiy so'z, bu innovatsiya yangilik, istiqbolning ma'nolarini anglatadi. Lug'aviy yaniga so'zni tarjima qiladi. Lekin aslida innovatsiya kengroq tushuncha beradigan bo'lsak, innovatsiya ilmiy g'oyalar, ideyani yoki nima ishlanmalarni moliyalashtirish, pulga aylantirish deb tushunaman. Endi innovatsiya vazirligiga tijoratlashtirish bo'yicha bu aniqlik bormi? Bu endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, tijoratlashtirish deganda xabarim bor. Sababi nima ekan tijoratlashtirish? Tijoratlashtirish bu biror bir loyihani misol uchun dolzarbligi o'rganib chiqilgandan keyin uni hayotga yoki iqtisodiyotga, ijtimoiy sohaga bo'ladimi, ta'limga bo'ladimi joriy etayotganda moliyalashtirish degani bosqichma-bosqich etib moliyalashtirish emas, tijoratlashtirish degani. Tijoratlashtirish degani shu pul topish. Pul topish o'sha. Mana ingliz tilini bilasizmi? Yo'q, men nemis tilida o'qiyapman, nemis tilidan qisqa so'zlashib bor, unda uchalik.
Biz okuyamazsın, değil mi? Gülistan'da... Maktep'te, İngilizce okuyamız, gittiğimizde ne istedim aldık, kur bular, şunu söz, razı var, kısa çıksın. İyi, erken de benimle bazı bular, ha? Oğlu bular, şunu çıksın. Gitip ol, ama terbest kızlarla okum, gitip ol, ne olur? Bazı kaydı işleyiz. Taşkaya bilen, turizm başkarması da, İngilizce sene bölümde, faaliyet ettik. Hiç bilen, siz de cevap yiyiniz. Tamam ki. Endi bu yerga kelib yaqinlashib olganim nom etib, oldingisini hisob innovatsiyaga bog'laydigan bo'lsam, Surxondaryo viloyatida viloyat innovatsiya boshqarmalari tashkil etishni oldim. To'liq o'zim Surxondaryoda innovatsiyaning ma'lumoti bo'yicha shug'ullanardim. Azim aka bularni o'rinbosar, Axtamdagi o'zlaringiz suvoyiz. O'zimni kabinetimda o'tirib, oylab birga ishlaganmiz. Innovatsiyani viloyat tavakkuli o'zim edim. Sizlarda bir oy yerda Azimjon akani chaqiruv xatiga olsam, 2021 yil boshida amaliyot o'tib ketganman. Oltin soydarga 10 ta innovatsiya loyihada ham boshda ishtirok etganman. Ahmed Galiyev ham ishtirok etdi. Yana mana o'rdakchilikni yo'lga qo'ydi. Intensiv aliga ko'chatchilik, bog'dorchilikni yo'lga qo'ydi. Yashash paket yomg'iri. Legal Surxondaryo konsepsiyasini talab qila olmaysiz. Tushunmadim. Surxondaryo konsepsiyasi. Konsepsiyani oxiriga yetmasdan, yo'q. Sizlar boshqarmalar tashkil etildi, boshqarma taklif qilishdi. O'qish bilan siz vazirlikka kelib qoldingiz. Imtiyozli kreditlar berildi, banklarni chaqirib olib, o'zlarini birlashtirib, oborib qo'yib turganday maqsadli maqsadsiz loyihalarni razvojlantirib shakllantirgan. Mana masalan, bitta proyekt bor, 1 milliard so'm pul kerak. Boshlanish investitsiya. Hisob kitoblar ko'rsatyaptiki, 5 yilda sababini 1.5 milliard pul tushib qilyapti. Bu akibat qilishini ham o'zimiz ta'lim qilganmiz, sababi ilmiy loyihalar bo'yicha endi nima qiladigan Surxondaryoda 17 ta loyihasini o'tkazib ta'lim qilganimiz 4 tasi qolgan. Sabab innovatsiya vazirligini grant mablag'larini tashqari mahalliy budjetga ham bog'lab qo'ygan edi. U viloyat hokimliklari bilan suhbatlashdi. 1 milliardlik loyiha bor. 1 milliard hozir pul kerak, pul kerak bo'ldi. Bugun bu 5 yil ichida 1.5 milliard pul kelyapti. Shu deylik, mana kech bo'ldi deb qaror bersamiz. Shu loyihani amalga oshirish kerakmi, kerakmas? Nima deysiz? Endi o'zini oqlashlayapti mana shu hozirgi loyiha O'zbekistonning hozirgi inflyatsiya sharoitida 1 milliard 5 yildan keyin 1.5 milliard so'm olib kelgan farq bo'lsa, shu loyihani qilish kerakmi? Qilish kerak. Stoit meni yo'q buni ham. Endi shu kecha yakunimizda nima qiladigan bo'lsak, u 5 yil kutadigan darajada 1 milliard bitta kelar emas shu loyiha. 5 yilga 1.5 milliard to'g'radigan bo'lsa yo'q qilmaga bo'ladi. To'g'ri. Nima uchun? Endi u banka bo'lsa inflyatsiya degan narsa bor. 20%lik hozir. Agar uni banka qo'yganingizda 5 yilda 1 milliard to'lashlar. Banka qo'yganda ham o'shanaqa bo'ladi, lekin inflyatsiya degan narsa 1 milliard to'lashlar. 1 milliard emas, u 1.5 milliard 5 yilda kelyapsa, 5 yildan keyin o'sha 1.5 milliard u hozirgi 200 nimaga to'g'ri? Bu diskontlangan qiymati deb nima tushunasiz? Diskontlangan. Stop diskontchi. Ya'ni NPV degan narsa. To'g'rimi? Bu degani kelajakda keladigan pullarni investitsiya shunaqa narsa. Bugungi qiymati bilan tahlil qilinadi. Masalan, 5 yildan keyin 1.5 milliard pul olib keladigan narsani bugungi qiymati 1 milliard bo'lishi mumkin. Ya'ni, masalan, tanlov prognozlarda joriy narxda hisoblanadi. Ya'ni, siz deflyatorga o'xshagan narsa. Deflyator. Kapital savodxonlikda hech qanaqa menimcha muammo yo'q. Shuncha yil ishlagan kompyuter Word, Excel, PowerPoint ishlamasin deb bilardi. Ya'ni, ichidan chiqaragan tizimda ishlab yurgan ekansiz. Sohadan xabarim bor. Olmazor tumaniga yaqinda topshirgandim. Endi, salgina uzoqlashsaman. Bilmadim bu yerda. Suhbat hamma savollarga javob bergan bo'lsam unda boshqacha taktika qo'llanib o'zlari biladi, o'zlari xabarlar berishadi. Lekin qayerda bo'lsa o'zim xulob bera olaman. Sababi Maktam aka ham boshqalar ham emas, yaxshi taniydi. Investorlar bilan ham ishlaymiz, Jamila mana bu o'qi bilan ham, Chexiyalik Lovya bilan ham, Ahmed Galiyev bilan ham Surxondaryo loyihalar bo'yicha. Quyonchilik bo'yicha misol Abduroz akalar bilan birga loyihalar ustida ko'p ishlashdi. Bank sifatida investor. Ko'ndasizlar, bemalol o'zim shunda qo'shalaman. Bo'l, rahmat ko'proq. Men savol xabar beramiz. Xabar nima qilaman? Rahmat. Chaqirib qo'yamiz sizga. Shu keyingisi nimasini chaqiradi? Kalas butun bo'lganmi? Lekin tish oxiriga yetkazmaganda, sal bitta ish bilan. Yo'q, bitta ish bilan emas, bu anaqadan o'tgan deb bizda.
Surxondaryo tashkil etdi. Yangi yaxshi bo'ldi. Sotib ketgan, yangi rinovatlar bo'ladi. Yo'q, gapini emas, prosta o'zini ko'rsataman, yangi innovatsion rivojlanish vazirligi Toshkent viloyat hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasini innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalalari bo'yicha bosh mutaxassislik lavozimiga hujjat topshirgansiz. Shu lavozim uchun suhbatga keldingiz. Subhanov Chorshavov. Xo'p, qayerlarda tugatgansiz? Hozir kim bo'lib ishlayapsiz qayerda? Moles tugatganman Toshkent universitetini, Moles sud fakultetini tugatganman. 2011 yildan Xalq bankida ishlab kelganman. 4 yil bo'ldi o'sha yerda. O'sha bo'lib 13 ta qayerdan kelgan? Toshkent viloyatida o'rinbosar vazifasida 2 yil ishladim oxirgi ish joyi. Bankda. Viloyat boshqarmasida. Viloyat boshqarmasi. Yo, anaqa bo'lib ishladim. Men bunga tushmaganman, lekin nodir ishlarimda o'shda oldim. Nodir bor hozirda, Ziyo ibn Nodir. Yo'q, boshqa. Nimaga kelgansiz? Ishimni o'zgartirmoqchi bo'ldim. Rahbariyat masalasi tushunmovchilik bo'ldi. Yangi yo'lga IO, bir haftalik IO rahbarlik bordimda. O'sha yerda dom qurilishi bo'yicha Xalq bankidan dom qurilishi bo'yicha tushunmovchilik bo'ldi. Innovatsiya sohasi bo'yicha qanday fikrlaringiz? Innovatsiya o'zi nima? Innovatsiya faoliyat nima? Faoliyat bu yangilanish, o'sha yangi texnologiyalar o'rtasida O'zbekistonda joriy qilinadigan ish yaratish. Yangilanishda normativ huquqiy hujjatlarni o'qiganmisiz innovatsiya faoliyat to'g'risida? Innovatsiya vazirligi tashkilotlari farmonlari bilan tashkil qilingan. Qarorlar bilan ish faoliyatini o'qib o'rganib chiqdimda, kecha yo'llaringni telefon qilishdi, shoshilib kelgansiz shunda. Innovatsiya hududlar deganda o'qidingizmi o'sha? Innovatsiya hududlar endi o'sha har bir viloyat kesimida innovatsiya rivojlantirish tumanlarini hozir har bir viloyatda 2-3 olishgan, o'shani rivojlantirib o'sha hududlarni yangilash ish o'rin yaratib aholini o'zini band qilish bo'yicha shuncha bor. Hozirgi joyda nega ketmoqchisiz? Opa, ishlamayapsiz hozir. Ko'ray bo'ldi, ishlamayapman. Bank shunaqa joy, bankda hozir bo'lsa bir kunda ishlab ketadi. Axborot almasa bir almashtiradi odamni, muzga vabshe almashtiradi muzga. Anaqasini berib turing. To'g'risini kechirasizlar, bizlar to'g'risini aytgan yaxshida dom qurilishi bo'yicha bizda Jizzaxda masala bo'ldi. Tikuvchilik faoliyat bilan shug'ullanadigan tadbirkor dom qurmoqchi bo'ldi. O'shanda men 6-7 xodimda bo'lganimda to'g'ri aytgan yaxshida ertaga har xil anaqalar bo'ldi. Shu o'zimni chappa qilib bunday to'g'rilab qo'yishdi, keyin ishlab 6-7 xodimni shu spravka bo'yicha olib kelgan narsasini har bittasini ko'rasan. Plus qilasan, minus qilasan, o'shanda kelishmovchilik. Ko'pchilik so'rayapti, to'g'risini aytdim, endi qayerga ishga borsam. Ertaga bari ishlasizlar, sursusilar, boshqalar o'g'ir muddatni chiqib. Bankda to'xtirmayapsiz? Yo'q. Faoliyat tugatib, bank tizimida ishladim, 3 tepada ishladim, 3 tepada 5 o'rinbosar ishladim. Qaysi bankda ishladik? Xalq bankida. Xalq bankida. Kim paytda ishlagan? İslam İslam ketdi. İsmat Bey demişlagansiz. İsmat davradan ketdi. Hozir anaqa til qanaqa? Qatar tili. Rus tilini, ingliz tilini, lug'a anaqa? Lug'aviy ta kuchli mukammal bo'lsa ham. Uch tepada 5 yil o'rinbosar. Uch tepada ko'proq ishladi. Keyin bosh amaliyotlarda ishladim, o'rinbosar. Viloyatda. Toshkent shahar, Bab. Yashash manzilingiz qayerda? Toshkent shahar, Farhatskiy tumani. Innovatsiyalar? Maktab. Rahmat.
Abronni olib kelgan yangi texnologiyalar asosida o'qitishlar bo'lyapti o'shalar. Men davlat sog'i tushunaman. Balans bor bilasan. Balans nima nima ko'rsatadi bizda? Korxonani balansga qaraganingizda nima tushunasiz? Korxonani asosiy vositasini ko'rsatadi. Korxonani shu sabah davrudagi sabah davrudagi o'sha asosiy vositalarni ishlab chiqarish nimalarni ko'rsatadi? Aktiv, passiv. Aktiv, passiv, xarajat, daromad. O'zi tutadigan xarajat. Tannar qani hisoblanadi? Telefon tannar nima nima kiradi? Telefon tannariga hisoblanadi. Tannariga ish kuch bilan servis xomashyo asosiy to'g'ri ish kuch xarajatlari, material xarajatlari. İskirsen ben adamım yok. Ama orada sıkıntı var. Muhasebe. Kırağı. Anlar ki var. Balansı debit kodu koyunca mı? Yok. Kredi kodu koyunca mı? Kanka o çıkıyor o zaman. Evet. Debit kodu. Sağ ol. Yani ne çıkış oldu bu buhalteride? Al bankta buhalter az ne çıkış oldu lan aşağı şöyle bak. Bankta yine aktif şutlar. Aktif şut bu. Böyle şut. Böyle. Maç böyle iki. O aktif iki lig şut aktif pasif mi? Aktif şut. İki lig. Yok. Bankta iki. Pasif. Aktif şotlar da işledi yok. Aktif şot debit de kubayadı mı, kırık da kubayadı mı diyeyim adını söyle. Pasif şotlar da işledi. Kontraksiyon kontrol pasif şotlar bu geçeceğiz. Aktif bu. Bu soruyu. Rahmat sizin. Kim için çakır orası mı? Yok. Mı? Siz Toshkent viloyati hududiy innovatsiya boshqarish boshqarmasi innovatsiya loyihalar va tejamkorlik masalalari bo'yicha bosh mutaxassis lavozimini topshirgansiz. Markaziy apparatda boshqarma boshlig'i suhbat qilamiz. Siz o'zingizni tanishtirib, nima uchun mana shu aynan shu lavozimni tanlab ishga keldingiz? Asosan nimaga tanladingiz? Shu vakansiyani yoki shunchakimi vazirlikning faoliyati bilan tanishdingizmi? Yapar bu işin şuna rağmen. Yani Toshkent Pedagogik Üniversitesi'de müşahit inovasyon işlemelerin tezahürsüz bölümünde boş mu tarzı işle gelmiş. Ne için işle gelmiş? Çok işlemel mi? Çünkü o aylık. Şu aylık, bu aylık. Ne kadar? Biz katlede okuyun. Ahırı politikte magistratörü tutuyor. Soru. Bakalava? Magistratör. Magistratör. La bakalavr management. Ha, kelasi ham. Yo, mana qada bakalavrda aspektro qurilishimiz management. Solistordan chiqadi. Ha, bo'ldi, tushunaman. Magistratura mana parketda. Mana pedagogik yo'llarda ishlaganman sizga. Menga aytganman. Ha. Pedagogik yo'llarda ishladik. Yo'q, anaqa. Buronda loyiha tijoratlashtirilgan. Endi ko'proq sizda anaqa sohada gumanitar bo'lgan, shunaqa bo'lganmi? Bu kitoblar boshqada bo'lishi mumkin, bunaqa qilganmisizlar? Tushurganmisizlar?
Barmoq bilan ishlaysizmi? Barmoq bilan ishlaysizmi? Yo'q, men o'sha ishga qaytib, nima tijoratlashtirgansiz, nima tushum qilgansiz? Qo'zdog'ul bo'yicha. Bo'lgan shu. Juda kamida lekin, kamida. Asosan patentlashtirib berardi. Keyin men davonda agentlikdan so'radim. Ko'p ishlamadim. Tushuncha tushun bo'ladimi? Tushun o'zini qoplamas kamida. Har safar o'sha majburan hamma o'qituvchilarga direktor aytardi, qilinglar, qilinglar, qilib tushadi. Amr o'zlar mobil log yozdi. Imaydi. Kidistni naqa yozdi. Iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha necha yil staj? Ularda mana ijtimoiy ko'pdi. Iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha asosan men tadbirkorlik chastni MCHlarda direktor bo'lib ishlaganman. Именно hisob sohasi bo'yicha davlat ishlamadi. Ishlamaysiz. Hozir yo'q, rezyumeda hozirgi ish joyi haqida ma'lumot yo'q deyapti. Hozir kun ishlaysiz. U chastada direktorsiz. Yo'q. Yopildi bu shaklimiz. Ha. 21-yilda 30-sentabrda mehnat faoliyati to'xtalgan. Bundan beri ishlamaysiz. Yo'q, o'shanda 2008-dan beri o'zi uzluksiz edi. Kimga o'qishga kiradim stajga? 2008-dan magistr tugatgan bo'lsam, o'shandan beri uzluksiz keldi, mana yaqinda to'xtab qoldi. Shu 10 ayca buldu. Az hemen çok, her bir soru geçti, kurucu ile bu maaşına hitap şirse kalın kalın sakin staj yok deyip kaytar olur, bu şey yok. Ben de yiyiniz. Kısa bu gitti, işler kıyım bu gitti, şey görsen. O şey gibi, bizden Argos gibi yerken de 3 yıl staj buluş gereği de yani öyle ar var mı da? Ben de yok, çakıldım ben şimdi. Teknik süresi ben de kırılayım, bu şey nasıl? Peki, boş ver. İnanatı neydi? İnanatsa bu halkın ilmi işlerine koruyorlar. Koyda bize gelmiyor. Yani bir fikir koruyorlar. Çocuklaştırıcı. SWOT analiz diken ne madde için nasılsınız? SWOT analiz. Yok. SWOT. Management okuyan bir şey. Yok. Ağzı çıksın. Anaqa, mana yaqinda 8-da o'tganmiz. SHT bo'ldi. Anaqa 2000-yilda o'tgan. O'tganmiz. Hammasini aytib bering? Yo'q, soni. Yangi davlat qo'shildi o'sha. Hammasini aytib bera qolay, bitta kelgan davlatlar. Soni o'shani hisoblamasak, nima o'zi aytib bering? O'zimiz markaz Osiyodagi 4 davlat: Rossiya, Xitoy, Pokiston, Iroq, Turkiya. Keyin Armaniston kelishmadi, yo'q endi uch bo'lganda kelishmadi. Azarbayjon keldi. Qaysi davlatga qo'shildi hozir? Hozir endi tarixiy bo'ldi. Qo'shilishimi qotib bilan tushadi. Hozir kelishmadi. Iroq shunda. Innovatsion faoliyat to'g'risida normativ huquqiy hujjatlar o'qidingizmi? To'g'ri. Vazirlikning faoliyati bilan tanishdingizmi? Vazirlik nima strategiyasi bilan? Ko'p ish bilan borganmiz. Endi ba'zi ishlarda ishlamaganimizdan keyin faqat kechikib ishlasam lekin qanaqa qilib ketaman? Rahmat. Suhbat uchun rahmat. Suhbat natijasi bilan bo'ladi.